Boşluğumuz. Hop, o zaman hakkında az genç etedigen bulsam, ismim Şahzod Bahodirov, Toshkent'deki Singapur Management Institute, Marketing ve Business Başkarı yönelişi boyunca tahsil alıyorum. Bu bugün kunda bilesiyle koplab seminerler, trainingler tashkil qilganmiz. Aynen o şey yaş tadbirkorlar uchun yoki o'quv merkezini rivojlantiraman deganlar uchun juda ham koplab demak universitetlarda yoki bo'lmasam o'sha tashkilotlar bilan yaqinda bo'lgan o'sha biznes marafonda ham juda ham ko'plab viloyatlarda bo'ldik va aynan o'quv markazimni ochaman yoki o'quv markazim bor, uni qanaqa qilib rivojlantirsam bo'ladi yoki 200 tadan o'quvchim oshmayapti, o'shani oshirish uchun nima qilishim kerak deb juda ham ko'plab savollar berildi. O'sha savollarga demak javob berdik va xudo xohlasa mana demak bir kunlik treninglarimizni ham boshladik va o'sha treninglarimizda nimalarni o'tamiz deganda bir qisqacha 2-3 soatlik sizlarga bir master class bo'lsin degan ma'noda demak Zoom orqali ham YouTube orqali ham bir kunlik bepul webinar qilishga qaror qildik va umuman shu webinarlarimizda, treninglarimizda va chiqishlarimizda 10 mingdan ortiq o'sha biznes qatnashchilari, biznes trening qatnashchilari qatnashgan. Bu faqat offlaynda va albatta onlayn orqali juda ham ko'plab demak bizni kuzatuvchilarimiz bo'lgan. Demak bugungi kunda demak o'quv markazimizda aynan Thomson loyihamizda 80 dan oshiq demak xodimimiz, jamoa a'zolarimiz bor va 2000 dan oshiq o'quvchilarimiz bizda bugungi kunda tahsil olishadi va 5 ta filialimiz va demak o'quv markazimizni ochganimizga, brendimizni tashkil topganiga 3 yil bo'ldi. Demak bu qisqacha faoliyatimiz haqida. Endi mana man sizlarga savol bermoqchiman. O'quv markazining asosiy vazifasi nimadan iborat deb o'ylaysizlar? Kommentariyada agar bildiradigan bo'lsangiz juda ham xursand bo'lardim va shunga qarab demak auditoriyamiz haqida ozgina ma'lumotga ega bo'lardim. Nima deb o'ylaysiz? Demak o'quv markazining asosiy vazifasi nimadan iborat? Kommentariyada qoldiradigan bo'lsangiz albatta demak maqsadga muvofiq bo'ladi. O'quv markazining asosiy vazifasi nimadan iborat? Endi mana savol. O'quv markazining asosiy vazifasi nimadan iborat deb o'ylaysiz? Kommentariyada agar ketin kommentariyalarda yozishga harakat qilamiz. O'quv markazining asosiy demak sifat deb yozishdi. Abror. Yaxshi. Sifat deb yozishdi. Birinchi o'rinda demak natijaga e'tibor berish, bolalar natijasi albatta juda ham yaxshi. Bizni kuzatayotganlardan ayta olasizlarmi, kimni o'quv markazi bor hozir kuzatib turganlarni? Markazi bor yoki endi o'quv markazi ochmoqchimisiz? Shu haqida ma'lumot bersalaringiz, man shunga qarab demak sizlarga moslashishga harakat qilaman. Kuzatayotganlardan kimni o'quv markazi bor yoki kim endi o'quv markazi ochmoqchi va o'quv markazining asosiy vazifasi nimadan iborat? Madina yozdilar, o'quvchilar yaxshi o'qitdi, juda ham yaxshi. Sifatli ta'lim berish, ilm olishni trendga chiqarish, Asadbek yozdi, juda ham yaxshi. Yana nimalardan iborat deb o'ylaysiz? Markaz bor yoki endi o'quv markazini ochmoqchisiz, shu haqida ma'lumot bersalaringiz, shunga qarab demak sizlarga moslashishga harakat qilaman. Ovoz biroz g'alati bo'lib keldi dedilar, lekin menda ovoz yaxshi. O'quv markazi ochmoqchi va o'quv markazi. Ovozim manimcha yaxshi kelyapti. Ovozimni yaxshi eshitayotganlar, iltimos baholay orasizlarmi ovozimni. Endi ochmoqchiman debdilar Muslima. Sifatli ta'lim berish, ilm olish trendga chiqarish, Asadbek yozdi. Kim yana nimalardan iborat deb o'ylaysiz? Endichi ovoz yaxshilandimi? Ovoz yaxshilandimi? Maktabda fanlar chegaralanib ta'lim sifati pastroq, sentrlarda hammasi bilim sifati uchun bo'ladi dedilar. Juda ham yaxshi. Ovoz yaxshilandimi? Ovoz yaxshilangan bo'lsa, zoom qatnashchilarni ovozini o'chirib qo'yishsangiz bo'lardi. G'alati ovoz. Ana bir ikkita narxidan kirgan shu. Endi ovoz yaxshilandimi? Fan
fanlar chegaralar ta'lim sifati asosida sentrlarda hammasi bilim sifati uchun bo'ladi deb turib, juda ham yaxshi. Ovoz yaxshilandimi? Ovoz yaxshilandi. Ovoz yaxshi. Zoom qatnashchilarni ovozni o'chirib qo'yishingiz bo'ladi. Ana ovoz. Hamcha Zoom qatnashchilari bilan rostdan ham ovozimiz qo'shilib ketib qoldi. Ovoz yaxshilandimi endi? Ovoz. Ovoz kelyaptimi? Ovoz yaxshi eshitilyaptimi ovoz? Hamcha ovoz yaxshilandi. Pastroqmi? Pastroqmi? Ha, ovoz yaxshilandi endi. Ha, demak, Zoom qatnashchilari bilan ovozimiz qo'shilib ketgan ekan. Shunga shunaqa eshitildi. Demak, Zoomdan eshitayotganlar, sizlardan iltimos, mikrofonlaringiz yoqmaydi, chunki YouTube da qatnashayotganlar qo'shilib ketyapti. Xo'p, ovoz yaxshi bo'ldi, juda ham yaxshi. Demak, oramizda o'quv markazi borlar ham bor. O'quv markazi endi ochmoqchi bo'lganlar ham bor, juda ham yaxshi. Demak, davom etamiz. Qaraylik, o'quv markazining asosiy vazifasi sifatli ta'lim berishdan iborat. Demak, nima uchun ko'pchilik o'quv markaziga keladi? Chunki, demak, ba'zida o'quvchi bilimi kamligidan keladi yoki bu bo'lmasam, demak, boshqalardan ilgarilab ketmoqchi bo'lsa, demak, shu uchun o'quv markazi keladi. Qisqacha qilib aytganda, baribir ham shu o'quv markazining asosiy vazifasi bu sifatli ta'lim berishdan iborat. Demak, buni albatta bilishimiz kerak. Qolgan narsalar, hamma narsa bizda ikkilamchi hisoblanadi. Nimaga? Chunki misol uchun sizni remontingiz yaxshi bo'lsin, sizni o'sha etiklik xonalaringizda texnik moddiy bazangiz yaxshi bo'lsa, reklamangiz yaxshi bo'lsa, lekin aynan sifat bo'lmaydigan bo'lsa, demak, o'quv markazi rivojlanishi bo'lmaydi. Shuning uchun albatta birinchi navbatda sifatni qo'yishimiz kerak va qolgan narsalar albatta ikkilamchi bo'ladi. Demak, kompaniyangiz qadriyatlarini aniqlab oling, chunki bu qaror qabul qilishingizda va kompaniya strategiyasini tuzishingizda yordam beradi. Demak, birinchi navbatda biz bugun sizlar bilan qiladigan narsamiz o'quv markazimizni audit qilishdan oldin o'quv markazimizni qadriyatlarini belgilab olishimiz kerak. Bu nima degani? O'quv markazlarini qadriyatlarini belgilash degani aynan siz nimalarga qarab ish yuritasiz. U xoh qanaqadir kadrni ishga olish bo'lsin, xoh demak o'sha sifatli ta'lim berishdagi sizni o'zingizni yo'nalishingiz bo'lsin, nimalarga qarab qaror qabul qilasiz. Demak, siz uchun nima muhim? Ko'pchiligimiz aytamiz, misol uchun birinchi o'rinda biz o'sha ilm berishi qo'yamiz deymiz yoki shu shunga o'xshash. Demak, o'zimizning fikrlarimiz bor, lekin ko'p holatlarda biz ularni tartibga solmaganmiz. Aynan shu uchun men aytgan bo'lardimki, demak, kompaniyamizni qadriyatlarimizni agar aniqlab oladigan bo'lsa, agar bu kompaniyamizni tizimlashtirishda yoki bo'lmasa o'sha nima deydi, o'stirishda albatta bu narsa muhim hisoblanadi. Demak, kompaniya qadriyatlarini 8 turi bor. Qadriyatlarni 8 turi bor. Bu narsa Harvard Projects for Asian International Relations deydi. O'sha HBR da yoki bo'lmasa o'sha Harvard Business Review'da o'tdi ham etilgan. Albatta shundan kelib chiqqan holatda mana sizlarga 8 ta kompaniya qadriyatlarini men keltirib beryapmiz. Demak, qaraymiz. Birinchisi bu natija. Ko'p kompaniyalarda o'sha qadriyat deganda ular natijani birinchi o'ringa qo'yar ekan. Demak, results natija deb aytamiz. Ikkinchisi bu caring ishonch, ya'ni ishonchga asoslangan bo'lar ekan. Uchinchisi tartib intizom, to'rtinchisi learning o'rganish, ya'ni o'z ustida ishlash, beshinchisi maqsad, demak, purpose, safety xavfsizlikka asoslangan va shuni eng muhim deb biladigan kompaniyalar va yettinchisi enjoyment, ya'ni o'sha lazzatlanish, ya'ni guruh bo'lib ishlash va 8-inchisi hokimiyat authority deb berilyapti. Demak, bular nima degani va nimalarga ahamiyat berishimiz kerak? Qaysi birini birinchi o'ringa qo'yamiz? Mana misol uchun men Thomson School qadriyatlarini aytaman va shunga qarab o'ylaymanki,
boshqalar ham o'z qadriyatlarini yoki qaysi qadriyat muhim deb bilsalaringiz, o'sha narsani birinchi o'ringa qo'yishlaringiz mumkin. Biza Thompson School'da birinchi o'rinda care, ya'ni ishonchni qo'yganmiz. Nima uchun? Chunki har bitta ishchini olayotganimizda, aynan o'sha HR masalasida aytadigan bo'lsak, biz ishonchni birinchi o'ringa qo'yamiz. Har bitta xodimga biz juda ham katta ishonch bildirib, u xodimni ishga olamiz va har bir xodimni demak, kompaniyaga bo'lgan ishonchini ham muhim deb bilamiz. Agar ishonch bo'lmaydigan bo'lsa, agar demak, o'sha faoliyatda o'ylaymanki, o'sha chin dildan ishlamaydi. Shuning uchun birinchi o'rinda biz ishonchni qo'yganmiz va har qanaqa narsada biz ishonch qo'yamiz. Misol uchun mana o'quvchilarni ham, demak, o'quv markazimizda olgan payt aytimizda harakat qilamizki, bizaga ishonishlarini, bizani dasturimizga, bizani o'quvchilarimizga va shu qatori har bitta o'quvchini olayotganimizda biz ularga ishonch bildiramiz, ular o'zi xohlagan ballarini olishlariga bizani dasturimiz orqali. Ya'ni ishonch bu demak, ikki tomondan bo'ladigan bo'lsa, albatta, demak, boshqa rejalarimizni ya'ni amalga oshishga juda ham katta yordam beradi. Ikkinchi o'rinda biz natijani qo'yganmiz. Nima uchun natijani qo'yganmiz? Chunki natija keltirmaydigan xodimni biz ishga olmaymiz va misol uchun mana 1 yil ishladi-da, zo'r natija keltirdi va ma'lum bir muddatdan keyin o'sha, demak, rezultat qilish, natija qilishni to'xtatdi o'sha xodim. Demak, u xodim bilan, demak, biza xayrlashishimizga to'g'ri keladi yoki biza natija keltirmaydigan ishni qilmaymiz. Agar qanaqadir qarorimiz bizaga natija olib keladigan bo'lsa, o'sha ishni qilamiz. A natija olib kelmaydigan bo'lsa, agar u ishdan biz qochishga harakat qilamiz. Uchinchisi, biz learning, ya'ni o'sha o'rganishni, ya'ni o'z ustida ishlaydigan xodimlarni olishga harakat qilamiz va o'z ustida ishlaydigan o'quvchilar rag'batlantirishga harakat qilamiz va shunga qarab biz o'quv dasturlarimizni yoki o'qituvchilarimizga treninglarni tashkil qilamiz. Ya'ni learning, har doim o'z ustida ishlashni, demak, biz qadriyat sifatida olamiz. Va to'rtinchi bo'lib biz enjoyment, ya'ni rohatlanish, lazzatlanishni qadrlaymiz va shuni hurmat qilamiz. Ya'ni nima degani bu? Biz kimdir jamoaga olsak, biz xohlaymizki, o'sha inson jamoa bo'lib biz bilan birga harakat qilsin, biz bilan birga dam olsin, team buildinglarda qatnashsin, o'zi yakka holatda harakatlanmasin. Ya'ni faqat ishlash, faqat natijaga intilish insonni qanaqadir ma'noda charchatib qo'yadi. Shuning uchun biz harakat qilamizki, demak, o'sha birga dam olib, birga ishlaydigan xodimlarni olishga va shu qatori o'quvchilarimizda ham shu narsani rivojlantirishga harakat qilamiz. Faqat o'qish emas, demak, ba'zida o'sha dam olish, ba'zida har xil o'sha listen up loyihalarimiz bor, massive practice loyihalarimiz bor, speaking klublarimiz bor. Ularda qatnashishni, demak, biz rag'batlantiramiz. Va 5-chi bizni demak, qadriyatlarimiz bu order, tartib, intizomni, demak, biz 5-chi o'ringa qo'yamiz. Nimaga? Chunki inson qanchalik iqtidorli bo'lmasin, inson qanchalik qattiq mehnat qilmasin, lekin unda disiplina bo'lmaydigan bo'lsa, tartib, intizom bo'lmaydigan bo'lsa, demak, uni muvaffaqiyatga erishish ehtimoli juda ham kam deb hisoblaymiz va shuning uchun ham buni 5-chi o'ringa qo'yganmiz. Demak, biz mana shu 8tadan 5tasini o'zimizning qadriyatimiz deb olganmiz. Demak, birinchisi bu ishonch, caring. İkincisi bu natija, uchinchisi bu learning, to'rtinchisi bu enjoyment va beshinchisi bu order, tartib, intizom. Endi mana misol uchun sizlarga bir anon qilaman, misol keltiraman. Mana misol uchun korxona rahbari sifatida siz faoliyatingiz davomida ko'plab qarorlarni qabul qilishingizga to'g'ri keladi. O'sha qarorlarni qabul qilayotganingizda, misol uchun mana aytaylik, siz o'quv markazingiz uchun sizda mablag' bor, byudjetingiz bor rivojlantirish uchun. Misol uchun bir menejeringiz keldi-da, aynan kadrlar bilan ishlaydigan, demak, o'sha head teacher keldi-da, biz o'qituvchilarimizga demak, trening tashkillashtirsak va bu trening tashkillashtirish uchun qanaqadir bir yuqori darajadagi sertifikatli bor bo'lgan trenerni chaqirsak, bir kunlik trening qilsak va o'sha treningga, demak, taxminan $500 mablag' ketadi tashkillashtirish uchun. Va ikkinchi tomondan yana bir ish boshqaruvchingiz keladi-da, aytadi, demak, biz deydi, xodimlarimiz uchun, demak, moddiy texnik bazasini yaxshilasak, demak, ularga qo'shimcha ravishda bir touch boardlar xonasiga touch board qo'yib bersak desa, demak, qarang, ikkita menejer,
ikkita ish boshqaruvchi, demak ikki xil yondashuv bilan sizga keldi. Ikkalasi ham. Видал? Тебя убьют! Ты убил! Да ты охуел, что ли? Да! Ты же мне! Ты Вовку бей! Ты меня, блядь, только... Demek Zoom qatnashchilari sizlardan iltimos. Demek ozgincha tartib intizom saqlaylik. Mikrofonlaringizni o'chirib qo'yinglar. Xo'p, davom etamiz. Demek ikkita ikki xil qaror bilan kelgan paytda siz qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Bu narsani tanlashda men o'ylaymanki, sizlarning qadriyatlaringiz demak sizlarga juda ham katta yordam beradi. Misol uchun, demak sizni qadriyatingizda demak natija learning, ya'ni bula 2-chi va 3-chi o'rinlarda turibdi va enjoyment, ya'ni bu 4-chi o'rinda turibdi. Demak siz shuna qaror qilasizki, demak birinchi navbatda biz qadriyatimiz bo'yicha kadrlarimizni o'qitishi, ya'ni ularning ustida ishlashini demak 3-chi o'ringa qo'yganmiz. Demak shu uchun ham demak biz treningni tanlaymiz deb aytiladi. Bu shunaqa demak sizni qaror qabul qilishingizda juda ham demak yordam beradi. Shu uchun ham men aytgan bo'lardimki, demak qadriyatlarni aniq qo'ya olishimiz kerak. Endi qadriyatlarimizni qo'yib olish uchun mamnaqa demak amaliy mashg'ulot bor. Quyidagi jadvalda berilgan kompaniya qadriyatlari ketma-ketligini belgilang va qo'yilgan qadriyatlar kompaniyangiz uchun qanday ahamiyatga ega ekanligini yozing. Mana misol uchun birinchi o'rinda siz natijani qo'yarsiz yoki ba'zi bir korxonalar birinchi o'ringa demak maqsadni qo'yadi. Demak siz ham birinchi o'ringa demak maqsadni qo'yishingiz mumkin yoki ketma-ketligini demak xohlagancha tanlashingiz mumkin. Xohlasangiz 3ta qadriyatdan, xohlasangiz 5ta tan, xohlasangiz 7ta. Demak, buni hammasi o'zingizga bog'liq. Demak, mana shu ekranni screenshot qilib turib bajarishingiz ham mumkin. Demak, buni bajarish uchun hozir kommentariyalarda menimcha sizlarga 1 minut vaqt beramiz. Kim qaysi qadriyatni birinchi o'ringa qo'ygan bo'lardi va demak, qadriyatlar ketma-ketligini demak qo'ya olasizmi? Qadriyat ketma-ketligini demak qo'ysalaringiz shunga qarab men kommentariyalarni o'qiyman. Demak shunga qarab sizlarga feedback beraman. Muslima yozibdilar, safety va authority deganda nimani nazarda tutildi debdi. Safety degani misol uchun agar sizning klinikangiz bo'ladigan bo'lsa, demak xavfsizlik bu birinchi o'rinda yoki mana bog'cha bo'ladigan bo'lsa, yosh bolalar bilan ishlaydigan joy bo'lsa, men o'ylaymanki, birinchi o'rinda safety ni qo'ygan bo'lardi. Ya'ni xavfsizlik nuqtai nazardan barchalardan narsani birinchi o'ringa qo'ygan bo'lardi. Authority hokimiyat bu ko'proq o'sha mana misol uchun o't o'chirish korxonalari deyilgi, masalan, tashkilotlari ular uchun birinchi navbatda bu authority, ya'ni hokimiyat, ya'ni o'sha buyruqqa so'zsiz amal qilish. Chunki misol uchun militsiya xodimlari o't o'chirish yoki qanaqadir shunga o'xshash faoliyat turlari, demak, hokimiyat aynan o'sha birinchi o'rinda demak buyruqni so'zsiz bajarishi menimcha birinchi o'ringa qo'yishgan bo'lardi. Demak maqsadlar ketma-ketligini qo'yib chiqinglar. Birinchi o'ringa nimani qo'ygan bo'lardingiz, ikkinchi o'ringa nimani va uchinchi o'ringa nimani qo'ygan bo'lardingiz? Demak Zoom orqali ko'rayotganlar ham albatta chatda yozishlaringiz mumkin. Judayam yaxshi. Natija, ko'pchilik natijani qo'yishyapti. Judayam yaxshi. Demak, buni amaliy mashg'ulot. Aynan nima uchun ba'zi bir qadriyatni tanlaganingizni, demak, oldidagi qatorlarda bemalol demak qo'yishingiz mumkin. Shunda siz aniq bilasiz. Bu demak, birdaniga qilinadigan demak holat emas. Buni yaxshilab o'ylab keyin tushsangiz ham bo'ladi. Keyingi slaydimizga o'tamiz. Demak, o'quv markazlarini tekshirishda, audit qilishda, demak, rivojlantirmoqchi bo'lsak, birinchi navbatda korxonamizni hozirgi holatini aniqdan aniqlab olishimiz zarur va undan so'ng kerakli instrumentlar yordamida korxonamizni maqsad qilgan B nuqtamizga
olib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Bu nima degani? Siz hozir o'quv markazingizni audit qilish orqali hozirgi A nuqtangizni belgilaysiz va uni o'stiradigan B nuqtangizga keyin chiqasiz. Ko'pchilikda mana savol beramiz, nechta o'quvchingiz bor desa bilmaydi. 100 tacha deydi, demak aniq bilishingiz kerak. Nechta xodimingiz bor, aniq bilishingiz kerak. Demak, bo'limlardagi holat qanaqa? Marketing bo'limimiz yo'lga qo'yilganmi? Mana shuni hammasi audit qilish, ya'ni tekshirish deb aytiladi. Demak, shuni formasini qanaqa to'ldiramiz, shuni ko'ramiz va undan keyin xudo xolisi savol-javob qismiga o'tamiz. Demak, quyidagi jadvalni to'ldirish orqali o'z korxonangizni audit qilishingiz mumkin deganmiz. Mana misol uchun o'quv markazingizning nomi nima? Ko'pincha bu narsani ko'ramiz. O'quv markazlarimizni nomi, endi bu narsa Toshkentda yaxshi rivojlangan, logotipi bor. Misol uchun bir logotipni ranglari, boshqa narsalar aniqlashtirilgan, lekin ko'p holatlarda qanaqa bo'ladi? O'quv markaz nomi bo'lmaydi, aynan qaysidir bir o'qituvchining familiyasi bo'ladi. Misol uchun Hakimov o'qituvchiga boraman yoki Samadova o'qituvchida o'qiyman degan bir holatlar bo'ladi. Shuning uchun ham men aytgan bo'lardimki, o'quv markazimizni sistemalashtirmoqchimiz, demak, birinchi navbatda biz o'quv markazining nomini, logotipini topishni boshlashimiz kerak. Xodimlar uchun trening dasturi qilinganmi? Misol uchun siz xodim ovozsizlik, aynan o'sha xodim uchun trening dasturi qilinganmi? Kunlik qiladigan, keladigan yangi mijozlar soni aniqmi? Xonalar soni nechta? O'quv markaz manzili qayerda? Xodimlar olayotgan kelishuv shartnomasi bormi? Ish tasnifi, lavozimi talablari, tajriba fayllari bormi? Qisqasi juda ham ko'plab savol. Mana bu yerda 25 ta savol berilgan va men sizlarga savol bermoqchiman. Mana shu 25 ta savolda nimani sezdingizlar? Nima qilganda yaxshiroq bo'lgan bo'lardi? Nimadir juda ham noodatiy qilingan shu savollarda. Nima noodatiy qilingan deb o'ylaysizlar? Men Zoom'dagi ishtirokchilarni ham mikrofonni yoqaman. Bemalol mikrofonlaringizni ochib gaplashishingiz mumkin. Nima noodatiy qilingan? Bekzod Turg'unov mikrofonlarni ochdilar. HR-lari ajilni berish kerak edi. HR operational management. Aha. Demak, siz o'tgan safargi treningimizda qatnashganmidingiz yo'qmi? Qatnashdim. Qatnashgandingiz, shu uchun bildingiz, juda ham yaxshi. Demak, bilganlaringizdek, hozir bu yerda demak savollar chalkash berilgan. Demak, savollarimizni demak bizga aynan bir ma'lum bir bo'limga, ya'ni o'sha departamentga biriktirganimizda demak bu narsa bizga aniqroq ko'ringan bo'lardi. Bu nima degani? Hozir sizlar bilan ko'ramiz. Demak, e'tibor beringlar. O'quv markazimizda tashkiliy tuzilma, ya'ni org strukturasiga ahamiyat berishimiz kerak. Ya'ni birinchi o'rinda bizda demak org strukturamizda bu marketing management, ya'ni o'sha marketing bo'limi. Ikkinchi o'rinda human resource, ya'ni kadrlar bilan ishlash bo'limi. Uchinchi o'rinda demak moliya bo'limi. To'rtinchi o'rinda demak o'sha jarayonlarni boshqaradigan bo'lim. Demak mana shu to'rtta bo'limimiz bor. Va shu to'rtta bo'limga tayangan holatda biz nima qilishimiz kerak bo'ladi? O'z savollarimizni to'g'ri bo'limga yo'naltirishimiz kerak bo'ladi. Shu orqali biz nimaga erishamiz? Shu orqali biz aynan qaysi bo'limda biz oqsayotganligimizni bilamiz birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda agar o'sha sohaning mutaxassisi bo'lsangiz, misol uchun marketolog bo'lsangiz, o'sha sohani demak yaxshiroq tushunasiz. Agar sizda ko'p muammolaringiz, demak, o'sha demak, moliya bo'limida bo'lsa, moliya bo'limini mutaxassisdan so'rash imkoniyati bo'ladi sizda. Ko'p holatda biz o'quv markaz o'sha egalari bilan gaplashamiz yoki o'sha suhbat qilganimizda ko'p holatlarda bizda nima bo'ladi? Savollarimiz chalkashganligi sababli aniq bir natijaga erisha olmaymiz. Shuning uchun ham men aytgan bo'lardimki, aynan shu savollarimizni mana shu to'rtta bo'limga bo'lib chiqishimiz kerak bo'ladi. Endi savollarimizni to'rtta bo'limga bo'lganimizda bu qanaqa ko'ringan bo'lar edi. Shuni ko'raylik. Mana birinchi o'rinda demak operations management, ya'ni o'sha jarayonlar boshqaruvi bo'limimizdagi savollarni qarang.
O'quv markaz nomi, o'quv markaz manzili, o'quv markaz maydoni, xonalar soni, qaysi til fanlar o'qitiladi, o'rtacha to'lov miqdori, qanday CRM va ERP sistemalar ishlatilinadi, kunlik keladigan mijozlar soni, oylik bitirib ketgan o'quvchilar soni va umumiy o'quvchilar soni. Demak, bularni barchasi, demak, o'sha jarayonlarni, ya'ni turli bo'ladigan operatsiyalarni o'sha jarayonlarni boshqaradigan bo'limga taalluqli ekan. Demak, mana sizlarga bu narsa jadval sifatida berilgan. O'quv markazingiz nomi nima? Yozasiz. O'quv markaz manzili nima? Demak, buni yozasiz. Va shuni yozish orqali siz juda ham ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Mana misol uchun o'quv markazingizni maydonini agar yozadigan bo'lsangiz, mana ba'zilar aytishi mumkin, mana o'quv markazi maydoni 300 kvadrat metr. Endi 300 kvadrat metrda sizda nechta xona bor? Ba'zilar aytadi, menda 4 ta xona bor deydi. Ya'ni bundan bilinadiki, siz agar o'quv markazingiz 300 kvadrat metr bo'lsa, agar unda 4 ta dars beradigan xonangiz bo'lsa, demak siz o'sha berilgan maydondan unumli foydalanmayapsiz. Chunki 300 kvadrat metrga bemalol 7 ta 8 ta xona va hol sig'dirish mumkin. Shu nuqtai nazardan aytishimiz mumkinki, demak, siz o'sha maydoningizdan foyda, demak, samarali foydalanish uchun, demak, mana bu instrumentlardan foydalaning. Demak, shu orqali siz o'quv markazingizni audit qilishingiz mumkin. Va misol uchun qaysi tillar yoki fanlar o'qitiladi? Bu ham muhim, chunki ba'zilarga biz aytsak, qaysi, demak, fan o'qitiladi o'quv markazingizda desak, juda ham ko'plab fanlarni aytishadi. Misol uchun, biz ham IELTS kitlar deymiz, ham ingliz tili o'qitamiz, ham arab tili o'qitamiz, ham turk tili o'qitamiz, ham koreys, ham yapon tili desa, man demak, shubhalanaman, chunki nimaga? Ko'pincha e'tibor bersangiz agar, o'quv markazlari aynan bitta yo'nalishda fokusini bitta fanga qaratgan o'quv markazlar oldinlab ketgan bo'ladi. Bu narsani menimcha o'zlaringiz ham bilishlaringiz mumkin, agar o'quv markazini biladiganlar, o'sha o'quv markazida, demak, o'sha o'quvchilar ham biladi. Misol uchun, ingliz tilidan qaysidir o'quv markaz yaxshi desa, aynan o'sha o'quv markazi biz yaxshi deb bilamiz. Masalan, ingliz tilini qattiq o'qisa yaxshi desangiz, siz aynan ingliz tilida chuqurlashgan o'quv markazi ko'p holatda maslahat berasiz. Yoki tarix fanidan qaysi o'qituvchi yaxshi desangiz, siz aynan bir o'qituvchini maslahat berasiz. Bizda kamdan kam holatlarda shu hamma fanlar yoki hamma tillar bitta o'quv markaziga jam bo'lganini va shu fanlarni aytganda o'quvchilar aynan shu o'quv markazi maslahat berishiga guvoh bo'lamiz. Shuning uchun men aytgan bo'lardim, sizlarga maslahatim, o'quv markazlaringiz bo'lsa, demak, aynan bitta fanga yoki bitta tilga asoslaganlaringiz maqsadga muvofiq bo'ladi. O'rtacha to'lov miqdori qancha? Ba'zilarimizda, misol uchun, o'rtacha to'lov miqdorimiz juda ham kam bo'ladi va to'lov miqdori kam bo'lganligi uchun, demak, bizni o'sha break even point deymiz, demak, o'sha nol miqdorga chiqishimiz ham juda ham qiyin bo'ladi. Shuning uchun o'rtacha to'lov miqdorini ham yozing, chunki hozirgi to'lov miqdorimizni bilishimiz va aniq qolishimiz o'sha narximizni oshishimizga, ya'ni servisimizni qimmatroqga yoki qo'shimchalar qo'shish orqali yanada boyitishga yordam berishi mumkin. Demak, yettinchisi, hozir kommentariyada ham yozdingizlar, CRM sistema nima, ERP sistema nima dedingizlar. CRM sistema bu sizga tushadigan barcha qo'ng'iroqlarni tartibga solib, demak, telefon orqali sotish yoki ijtimoiy tarmoqlar orqali sotish, demak, koeffitsiyentingizni oshirib beradigan avtomatlashtirish tizimi bu CRM, ya'ni customer relationship management deyiladi. Bitrix 24 yoki Amo CRM'ga o'xshagan juda ham ko'plab CRM tizimlar bor. Agar shunaqa tizimlar sizda bo'lsa, bor, tizim bo'lmaydigan bo'lsa, demak, menda bunaqa tizim yo'q deb aytishingiz mumkin. ERP sistema bu ingliz tilidan Enterprise Resource Planning deydi. Ya'ni o'sha barcha operatsion jarayonlarni boshqaradigan tizim. Ya'ni o'quvchi sizning o'quv markazingizga kelib yozilishidan, uni qaysi guruhda o'qishi, qaysi o'qituvchida o'qishi va qachon, demak, kursi tugatdi, imtihon natijalari qanaqa bo'ldi, shularni barchasi, demak, shu ERP tizimda bo'ladi. Bu ERP tizimda siz, demak, o'sha 500 dan ortiq, kerak bo'lsa o'sha minglab o'quvchilarni boshqarish, demak, o'sha imkonini beradigan tizim bu ERP tizim deb aytiladi. Buni o'sha bir kunlik treningimizda ham aytdik, demak, sizlarga ham bu narsani endik aytmoqchimiz.
Ve keyingi bilishingiz kerak bo'lgan narsa bu kunlik keladigan mijozlar soni. Bu ham juda ham muhim chunki kunlik nechta mijozingiz kelishini bilsangiz shunga qarab siz demak marketingingiz qanaqa ishlayapti, bir kunda nechta mijoz keldi, ular nimani so'rab kelyapti, qaysi kursni so'rab kelyapti yoki qaysi fanni so'rab kelyapti. Demak shu orqali ham juda ham ko'plab demak savollariga javob topishingiz mumkin. Oylik bitirib ketadigan o'quvchilar soni. Odatda biz faqat harakat qilamiz, ko'proq o'quvchi jamlashga, ko'proq o'quvchi yig'ishga, lekin e'tibor bermaydigan narsamiz, masalan, til o'rgatadigan o'quv markazlarida ketadigan o'quvchilar soni ham juda ham muhim hisoblanadi, chunki oylik, misol uchun siz 50 ta yoki 100 talab o'quvchini yenga olishingiz mumkin, lekin oylik sizni bitirib ketadigan o'quvchi soni, misol uchun 40 ta yoki 50 ta bo'lsa, demak bu ham demak sizni o'sha nima uchun o'quvchim o'smayapti degan savolingizga javob bo'lish mumkin. Ba'zilar o'quv markazida o'quvchi soni misol uchun 100-200 tada qotib qoladi. Har doim 100-100 yoki 200-200 bo'lib turadi. Bunda o'sha yangi keladigan o'quvchi soni bilan ketayotgan o'quvchilar soni bir xil bo'lganligini hisobida shunaqa bo'ladi. O'quvchi soningizni ham aniq har kun bilishingiz kerak. Ko'pchiligimiz Google Docs, Excel ishlatganligimiz uchun bu narsani bilmaymiz. Aynan ERP yoki CRM sistemalarini ishlatish bu narsani xohlagan paytda ko'rishimizda demak juda ham katta yordam beradi. Endi ikkinchi bo'limga o'tdik. Sizni iltimos mikrofonlaringiz o'tdi. Ham ketishgan, ham blankasi degan. Qo'y kelishdi so'rab. Demak, keyingi bo'limimiz operation management, bu xodimlar bilan ishlash bo'limi, human resource management bo'lishga ozgacha xato ketib qoldi. Demak, umumiy xodimlar soningiz nechta? Ularning ichida o'qituvchilaringiz nechta? Recruitingda so'raladigan savollar ro'yxati bormi? Misol uchun mana sizni kim bilandir intervyu qo'yas, aynan ulardan qanaqa savollarni so'raysiz? Shu bir xil savollarni so'rash, savollar orqali ularni demak sizga kerakli xodimmi, xodim emasmi, shu narsani bilish ham juda ham muhim rol o'ynaydi. Xodimlar olayotganda kelishuv shartnomasi bormi? Masalan, qanaqa siz o'sha kelishuv shartnomasini qilasiz yoki xodimlar uchun trening dasturi qilinganmi yoki qilingan, qilinmagan? Ish tasnifi, ya'ni o'sha ishda nima qilinishi kerak? Job description deb aytamiz ingliz tilida, ishning opisaniyasi. Lavozim talablari, ya'ni job requirementlar va tajriba fayllari, ya'ni o'sha experience fayllar, ya'ni ishlash jarayonida o'sha nimalarni ular o'rgandi sizdan. Shu narsalar sizda bormi? Agar bo'lsa bor va qanaqa, agar bo'lmaydigan bo'lsa, demak shu narsalarni qilishga, shu narsalarni tashkil qilishga, yo'lga qo'yishga harakat qilishingiz kerak. Ko'pchiligimiz o'sha bizneslarimizda demak aytamizki, mani ishim yurishmayapti, o'quvchi soni ortmayapti, nima qilsam ekan degan savolni beramiz, lekin o'quv markazimizni tekshirishga kelganda ko'p holatda demak mana shu savollarda javobimiz yo'q. Agar shu savollarga javobingiz yo'qmi, demak shu narsalarni birma-ketin, birma-bir demak o'sha ro'yxat qilish orqali mana men sizlarga ro'yxat qilib berganman o'zi. Birdan boshlab 25 gacha demak bemalol bu bor, bu yo'q, bu yo'q, bu bor, bu yo'q turib, o'sha qaysi biri sizda bo'lmasa, o'sha narsalarni demak qilishga harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Uchinchi bo'limimiz bu marketing management, ya'ni marketing boshqaruvi. Marketing juda ham katta bo'lim va bunda birinchi bilishingiz kerak bo'lgan narsa, o'quvchilar ko'proq qayerdan eshitib keladi. Sizni Telegramdan eshitib kelyaptimi, Instagramdan eshitib kelyaptimi, Facebookdan eshitib kelyaptimi, bir-biridan eshitib kelyaptimi va shu narsani statistikasi bo'lishi kerak sizda. Misol uchun 5 ta odam sizni Telegramdan so'rab kelyapmiz desa, demak bizani ko'pchilik Telegramdan eshitib kelyotgan ekan deb o'ylamanglar. Bu narsani aniq o'sha statistikasini qilinglar yoki bo'lmasam bor o'quvchilaringizdan o'sha so'rovnoma olish orqali bizni qayerdan eshitdingiz yoki bizni ko'proq qayerda kuzatasiz degan so'rovnomalar o'tkazinglar, shu orqali o'ylaymanki buni javobini topishlaringiz mumkin. Keyingisi marketing demak bo'limi tashkil qilinganmi? Marketing bo'limi sizlarda bormi? Agar marketing bo'limi bo'lmaydigan bo'lsa, shundan ham bilishingiz mumkinki, demak sizda o'quvchilarning oqimi har xil bo'ladi. O'quvchilar oqimi demak o'sha aynan bir nazoratga olinmagan va shuni tashkil qilish orqali demak siz juda ham ko'p savollarga javob topishlaringiz mumkin. O'zi
demak tadbirimiz qiziqarli bo'ldimi sizlarga, foydali bo'ldimi? Boshlaganimizga yarim soat bo'pti. Orada uzrlarimiz ham bo'ldi. Zo'r bo'ldi deb yozibdi Bekzod Turg'unov, o'tgan safar ham qatnashgandir. Juda ham yaxshi deb yozibdi, yaxshi. Demak hammasi tushunarli deb yozibdilar, albatta deb yozibdilar. Demak zar qadriga zargar yetadi dedi-yu, bu narsalarni o'quv markazi borli ko'proq qadriga yetadi. O'quv markaziz bo'lsa, albatta men aytayotgan muammolar sizlarga juda ham tanish va shu muammolarni demak yetish orqali demak siz demak 100 so'm pulingizni demak 200 so'm qilishingiz mumkin albatta. Demak YouTube'dan ham bizani demak Zoom orqali ham ko'pchilik kuzatishyapti, juda ham yaxshi. Demak bo'lsa davom etamiz. Demak mijozlar eng ko'p so'raydigan savollar, qaysi savollarni sizlardan ko'p so'rashadi? Albatta bularni ham demak yozinglar. Qaysi tarmoqlarda reklama berasiz yoki beriladi? Masalan, Instagramda berasizmi, Telegramda berasizmi? Bu narsani ham bilishlaringiz kerak. Qaysi ijtimoiy tarmoqlarda profil ochilgan? Ko'pchilikda o'quv markaz bor, Telegram ochib qo'yishgan, lekin Instagramga hali ham o'tishgani yo'q. Instagramlari bor, lekin TikTok ochmagan, TikToklari yo'q. Demak, bugungi kunda TikTok ham juda rivojlanmoqda. Brandbook deganda biz nimani tushunamiz? Brandbook deganda o'sha logotiplarimiz tushirilgan kepkalarimiz, daftarlarimiz, sumkalarimiz bormi yoki yo'qmi? Demak, bu o'zi nimaga kerak degan narsalarga demak javob topishimiz kerak bo'ladi. Demak, plus minus bor bo'lsa bor, yo'q bo'lsa yo'q. Albatta demak o'sha berilgan jadvalda ikkinchi qismida albatta bu narsalarni demak berib ketishlaringiz kerak bo'ladi. Va keyingisi bizda finance management, demak moliya boshqaruvi haqida ham o'tgan safar juda ham ko'p narsani men aytdim. Aynan o'sha kichkinagina demak o'sha hisob kitobdagi bo'lgan o'zgarish ham sizlarni demak o'sha pul oqimida juda ham katta foyda yoki juda ham katta zarar olib kelishi mumkin sizlarda. Shuning uchun ham demak kunlik olinadigan hisobotlar, qaysi hisobotlarni kunlik olasizlar yoki oylik olinadigan hisobotlar, o'zgaruvchan va o'zgarmaydigan xarajatlar, demak qaysi xarajatlaringiz o'zgaruvchan, qaysi xarajatlaringiz demak o'zgarmaydigan, bu narsalarni bilishlaringiz kerak. O'quvchilaringiz bilan shartnomalar tuzilganmi? Demak, bu masalalar bo'yicha ham demak sizlarda bormi, yo'qmi? Demak, shu narsalarni bilishlaringiz kerak bo'ladi. Demak, keling mana shu demak moliya boshqaruvi haqida ozgincha suhbat qilamiz. Sizlar bilan mana Zoom orqali qatnashayotganlar bor. Zoom orqali qatnashayotganlarni men mikrofonni ochaman, faqat sizlardan iltimos, gapirmaydiganlar, mikrofonni yoqmaysizlar. Demak, Zoom orqali qatnashayotganlar bemalol savollaringizni berishlaringiz mumkin va demak, prezentatsiyamizni davomiga o'tamiz. Savol-savol. Ozgincha savol-javobdan keyin. Moliya boshqaruv bo'limida moliyani qanaqa nima deydi? Rejalashtirish kerak. Masalan, keladigan umumiy hisobotda nechtir so'm pulingiz bor. O'shani xohlasangiz, xohlamasangiz 40-50 foiz atrofida bu o'qituvchilarni oylik, ya'ni maoshlariga ketadi. Yana qanchasidir ijaraga, yana qanaqadir qismi konstavariya. Umuman aytdi mana o'zgaruvchan, o'zgarmaydigan xarajatlar. Xo'p, mayli, o'zgaruvchan xarajatlar, o'zgarmaydigan xarajatlar kelib chiqdi. Keyin umumiy sof foyda ham qarayman. Sof foyda ham chiqadi, to'g'rimi? Sof foyda chiqib, o'shani qancha qismini, masalan, 100% sof foydadan 100% desak, o'shani qancha qismi doimiy ravishda o'quv markazi rivojlanishi uchun eng kamda tikilish kerak. Oxirjon, siz o'quv markazingiz bormi? Shunda men tushunishim bo'yicha. Ha, shunaqa. Qaysi o'quv markazingiz? O'quv markazimiz hali yosh, chunki 5 oy ham bo'lmagan hali. Toshkent Chilonzorda, Integrada Royal X o'quv markazi. Biz siz aytgan ma'lumotlar ancha-munchasini kitoblardan o'qidik-ku, lekin doimiy izlanishda bo'lsa ham aniq bir konkret yechim topa olmayapmizda ba'zi narsalarga. Ha, keling, men hozir aniqlik bitta texnika o'rgataman. O'sha texnika o'ylaymanki, sizga yordam bera oladi. Qarang. Anunda Chingizxon strategiyasi degan narsa bor, eshitganmisiz?
Eshitgan misiz yo'q? Eshitmaganman. Demak, menimcha boshqalarga ham qiziq bo'ladi bu narsa. Demak, keling shuni birga ko'rib chiqamiz. Chingizxon strategiyasi deb yozamiz. Chingizxon strategiyasi. Strategiyasi. Xo'p. Qarang, Chingizxon nima deydi? Chingizxonni bilamiz, juda ham büyük sarkarda bo'lgan, juda ham ko'p davlatlarni o'ziga bo'ysintirgan. Demak, Chingizxonning strategiyasi bo'lgan ekan. Chingizxon topadigan o'ljasi bor, o'shandan 30%ini 30%ini. Demak, aytgan ekanki, bu askarlarimniki degan ekan. Askarlarga. Qarang. 30%ini askarlarga bergan ekan. 30%ini lashkar boshiga bergan ekan. Bu nima degani? Demak, askarlar demak topadigan o'ljasini 30% ularnikiligini bilsa, aytgandek, demak, qaysi davlatni bossak, bosgan, demak, topgan narsamiz 3dan 1 bizaniki ekan deb turib bosib ketavergan. Qattiq o'limdan qo'rqmagan-da. Endi lashkar boshi ham bilgan, demak, bosa oladigan narsamni 3dan 1 meniki ekan degandek, ular ham qo'rqmasdan motivatsiya bilan urushda qattiq qatnashgan. 30% bu Chingizxonning o'ziga bo'lgan. Demak, Chingizxon aytganki, 30% meniki. Qolgan 10% nimaga bo'lgan deb o'ylaysiz? Yangi askar jalb qilishganmi, bilmadim. Ha, demak, 10% bu zaxira bo'lgan ekan. Zaxira. Endi qarang. Xuddi shu narsani bugungi hayotimizda ham biz qo'llasak bo'lar ekan. Shuni deydi Chingizxon strategiyasini deydi, biznesda ham qo'llasa bo'ladi deydi. Bunda nima qilish kerak? Bir daqiqa. Bunda nima qilish kerak desa qarang, 30% mana xohlagan tashkilot bo'lsa, bu narsani o'zingiz o'quv markazingizda ham qilib ko'ring. 30%ini deydi maosh deydi, maosh. Misol uchun mana kerak buni pullarda ko'rib chiqaylik. Mana siz aytaylik, siz qancha o'zingiz daromadingiz edi? Mayli, aytmay hozir bu jonli efirda. 100 million deylik. Mana siz umumiy hisobda osonroq bo'lsa kerak mana 200 million umumiy siz anonis. Abarodi sizni 200 million umumiy oborod deydi yoki kirim. Aylanma deysizmi bo'lib? Aylanma deydi. Aylanma. Aylanma puli shuncha. Endi shundan rasxodlaringizni ayirganda chiqim deydi, chiqimingiz. Masalan, arenda puliz, mana bu fikserini anuli 100 million. Yarim puli sizga anonga ketadi rasxodlarga. Lekin mana foyda va plus maoshlar bor ishchilarning oyligi. Shu narsa kerak mana 100 million bo'lsin. Yarmi, to'g'rimi? Yarmi. Endi deydi shuni qanaqa bo'lishin kerak deydi. Shundan deydi mana 30 millioni sani ishchilaringning oyligi bo'lsin deydi. Endi qarang, agar 30 milliondan ishchilaringizga ko'p berayotgan bo'lsangiz, mana bu umumiy aylanmangizdan chiqimlarni minus qilganingizda, arenda, boshqa narsalar. 30 milliondan ko'p berayotgan bo'lsangiz, demak, siz ularga ko'proq ish berishingiz kerak. Hozir mana siz aytdingiz-ku, topayotgan anuni 50% oyligiga ketadi deb. Ha, to'g'ri. Demak, o'sha narsa 50% emas. 30%dan kam bo'lishi kerak. Agar 35-40% bo'lsa, demak, sizda o'sha anu shkalalar noto'g'ri qo'yilgan. Bu katta anu moliyachi mana shu strategiyalar bu narsani tavsiya qiladi. Siz prosta o'zingizni analiz qilib ko'ring. Mana shu texnikani bilganimdan keyin anuni hisoblab ko'rganimda menda 32-33% chiqqanda, rostdan ham shu narsani optimizatsiya qilish orqali men juda ham ko'p pulimni chegirib qolganman. Shuningdek, mana shu narsani sizdan ko'ring, endi qarang. Agar berayotgan maoshingiz
umumiy mana bu foydangizni umumiy foydangizni 30% dan kam bo'lsa, demak siz masalan o'zi 30 millionning oyligi berishingiz kerak edi, lekin siz 20 millionni beryapsiz-da, demak sizni ishchilaringiz katta ehtimol bilan sizdan ketadi. Demak siz ishchilaringiz zulm qilyapsiz. Demak ishlayotganiga nisbatan kam oylik berayotganingizni bildiradi. Endi 30% ni nimaga berish kerak deb o'ylaysiz? Mana bu 30%. Demak bu Chingizxon dedik, demak bu o'zingiz. O'zingizga olishingiz kerak mana buni. 30 menejerlarda? Yo'q, menejerlar emas. Bu tarafdagi. Bu o'zingiz. Lashkar boshdan. O'z ehtiyoj. Shaxsiy deylik, shaxsiy ehtiyojlar. Shaxsiy ehtiyoj. Rabiyga. Buni lashkar boshiga bergan, buni bugungi kunda buni deydi iqtisodchilar aytadiki, nimaga ishlatinglar deydi, buni deydi reinvestment deydi. Reinvestment, ya'ni qayta o'zbekcha yozaman. Demak, qayta sarmoyalash. Qayta sarmoya deylik, qayta sarmoya. Demak, qarang, qayta sarmoyalash deydi va mana bu, demak, 10 millionini mana klaviaturani yaxshi qilyapti. Demak, 10 millionni zaxira. Zaxira degani zaxirani biz bildik karantinda qanaqa kerak bo'lishini. Demak, mana shu strategiya bo'yicha ishlaylar deydi. Mana qarang. Demak, 30%ini maoshlarga ajrating. Agar undan kam bo'lsa zulm qilasiz, ko'p bo'lsa, demak, siz oyligini kamaytirmang deb ko'proq oylik bering. Ya'ni ko'proq ularga ish bering. 30%ini qayta sarmoya qiling. Hozir mana siz so'ragan savol. Qanchasini qayta tikishim kerak dedingiz-ku? Demak, har oy agar siz o'rtacha 100 million foyda bilan maosh agar ichida bo'ladigan bo'lsa, demak 30 millionini qayta investitsiya qiling. Qayta investitsiya bu reklamaga bo'lishi mumkin. Qayta investitsiya bu texnikangizni yaxshilash bo'lishi mumkin. Qayta investitsiya bu remontingizni yaxshilash bo'lishi mumkin. Yoki qayta investitsiyani yig'ib qo'yaveringda, masalan, 1 yilda bu sizga 300 million bo'ladi, 30 ming dollar bo'ladi, taxminan. 33 ming dollar bo'ladi. Demak, 1 yilda bir marta polnisyu o'zingizni o'quv markazingizni mana masalan, yangilang. Hozir ham mana biz Xaqa do'stligi filialimizni remont qilyapmiz. Bemalol misol uchun 40 ming 50 ming pul ketadi-da, bemalol. Demak, shu narsani, demak, biz o'zbeklar nima qilamiz? Taqab qilamiz, hamma pulimizni ishlatamiz. Bu narsa bizga voy yana qaytib pul tikamanmi? Voy yana qaytib qilamanmi? Shundoq ham o'quvchilar o'qiyapti degan narsa bizda kirib qolgan. Shu narsani biz olib tashlashimiz kerak va o'ylaymanki, bu narsani biz mashina orqali qilishimiz mumkin, mashina texnika orqali. Mikrofonlarni o'chiring, iltimos. Demak, va 30%ini shaxsiy rivojlanish, ya'ni bu pulga siz mashina olasizmi, bu pulga telefon olasizmi, bir uydagilaringizga yaxshi-yaxshilik qilasizmi? Buni hammasi, demak, sizni o'zingizga bog'liq va bitta narsani biling, har doim 10%ingiz zaxirada tursin sizda. Har oy tushgan puldan biznesingiz zaxirasini olib qo'yavering. Nimaga? Chunki siz bilmaysiz, mana hozir ham ahvol juda ham yomon. Masalan, karantin deb yopib qo'yishi mumkin. Siz arendangiz bor, ishchingiz bor, boshqa narsalar. Shuning uchun bu yillab, oylab bu yig'ilib yotaversa, 10 million, masalan, 5 million, 3 million, bu biznesingizni zaxirasi, bu pulni ishlatmang. Ertaga taqqaytib bir narsa bo'lganda, sizda bezapasnik podushka bo'lishi kerak. O'sha xavfsizlik yostiqchasi deymiz. Mana shu xavfsizlik yostiqchasi sizda mana shu narsa. Demak, bu narsaga juda ham qattiq ahamiyat berishingiz kerak. Savolingizga javob bera oldimmi? Albatta, javob oldim. Endi qarangda, mana hozir xodimlarga oylik berish to'g'risida aytdingiz. O'quv markaz asosan o'qituvchilarga qurilgan bo'ladi asosan. Ya'ni o'qituvchilar o'quv markazi ko'tarib beradigan asosiy figuralar hisoblanadi. O'qituvchilarga soat bo'yi pul to'lash kerakmi yoki o'qigan o'quvchi foiz bilan pul to'lash kerakmi yoki oylik to'lash kerakmi? Qaysi biri samaraliroq, effektliroq? Qarang, masalan, 30% dedingiz, 200 millionning 30% bu jami pulni 15% deganida. Qarang,
Mabdi yozaman, siz bergan savolni kaklasiz treningda qatnashmagandingiz-a? Birinchi bir kunlik trening. Yo'q, shunga qatnashmagandim-da. Qarang mana. Maosh mani klaviatura yaxshi tushmayapti. Maosh berish demak yo'llari deylik. Qarang. Mana misol uchun aytaylik, siz oylik maosh beryapsiz. Bitta kursingiz qancha sizda? Kurs qancha? 350 400 atrofida bo'ldi. Qancha? Atrofida emas, aniq ayting. Endi farqi borda, bittasi ingliz tili, bittasi rus tili. 400 ming deylik, kelaman. Ha. So'ravlar, 400 ming. Aytaylik, sizda kursingiz 400 ming. Aha. Qani. Turizm bo'lsa, sizni aytishingiz, siz hozir qanaqa berasiz? O'zingizni ayting, men keyin o'zimnikini aytaman. Foizda beraman, masalan. 40% beraman. Turizmning 40% qancha bo'ladi? 160 ming bo'ladi. Demak, siz hozir 40% berasiz, to'g'rimi? 40% 160 ming bo'ladi. Qarang. Endi qarang, mana. Aytaylik, siz hozir o'quv markazingizni remont qilmoqchisiz-a? Aytaylik, o'quv markazni remont qilish qancha pul ketadi hozir? Hozirgi vaqtda remont o'zi yaqinda bo'lgan yangi ochilgan o'quv markaz bo'yicha hozir ehtiyoj yo'q-da. Biz qilinganda 15 ming atrofida bo'lganda. Qarang, siz hozir o'quv markazingizda masalan avtomatlashganmi o'quv markazingiz? Yo'q. Masalan, hozir o'quv markazingizni avtomatlashtirmoqchi bo'lsangiz, kamida sizga 10 milliongacha pulingiz ketadi-da, qarang. O'quv markazingizni avtomatlashtirmoqchisiz, o'quv markazingizga bitta yangi mebel olmoqchisiz, yoki o'quv markazingizda har bitta xonangizda proyektorlaringiz eski edi, proyektorni yangilamoqchisiz, o'quv markazingizda partalar eskiradi, ertaga partani yangilashingiz kerak, to'g'rimi? Endi qarang, siz o'quv markazingizni optimizatsiya qilish uchun demak, yaxshilash uchun 10 ming dollar pul sarfladingiz, 100 million so'm pul sarfladingiz. Endi qarang, savol. Siz men o'quv markazimni anusini dedingiz, yangiladim dedingiz-da. Endi o'quv kursimni 500 ming qilaman dedingiz. Misol uchun. Qarang, 500 ming qilaman dedingiz. Shunda qancha oylik maosh berasiz har bitta o'quvchingizga? O'qituvchingizga bitta o'quvchidan. 200 ming. 200 ming bo'ladi. 200 bo'ladi, nima? 200 ming bo'ladi, qarang. Qarang, endi sizga savol. O'qituvchi 200 ming oylik olyapti. Nima uchun buni oylik oshdi? Boyaga bola beradigan pulni narx oshgani uchun. Yo, narx. Eshiting, narx nimaga oshirdingiz? Chunki boyaga ekspluatatsion xarajat bo'ldi-yu, biz anaqa ya'ni o'quv markazi o'qituvchi oldin 1,5 soat dars berardi, to'g'rimi? Hozir ham o'zgarmadi shu. Qarang, o'qituvchi 1,5 soat dars berardi. O'qituvchi o'sha dasturdan aytaylik, o'sha palon kitobdan o'tardi. Ertalab keladi, ketadi. O'sha uyga vazifa, o'sha uyga vazifa, dars soati o'zgarmadi, o'quv dasturi o'zgarmadi. Naborot uniki komfort bo'ldi. Unda oldin proyektor yo'q edi, monitor yo'q edi. Xonasi kelsa hozir monitor ham bor, proyektor ham bor. I uni oyligi ham oshgan. Chonsiz otganim. Siz hozir o'qituvchini oyligini nimaga oshiryapsiz? Siz o'zingiz remont qilib, unga komfort qilib, unga hamma narsani qilib qo'yibsiz-da, yana uni oyligini avtomat ravishda protsentga oshiryapsiz. Tushunizmi nima otganimni? Hozir oylik oshishdagi KPI degan narsa bor. KPI degan narsa bor. Demak, bu o'sha o'qituvchini KPI-lari qachon nima qilsa, o'qituvchi oyligi oshadi. Tushunizmi? U prosta siz remont qilganingiz uchun, remontingizni xarajatini chiqarishingiz kerak bo'lganligi uchun oyligi oshishi kerak emas o'qituvchini, tushunizmi? Shuning uchun mana sizga maslahatim, siz masalan hozir aytasizki, men 40% beraman deyapsiz, ammo men aytdim, bunasi 40% bo'ldi. Demak, u 200 ming olish uchun shunchaki sizni ishlatib turibdi bo'ldi.
Ha, o qo'shimcha qish narsa qilmayapti. Ha, men sizga maslahat berardimki, agar sizni o'qituvchingiz 400 ming olsa, shundan fixed narx chiqaring, fixed narx. Fixed narx. Fixed narx nima? Masalan, siz aytishingiz mumkinki, har bitta o'quvchidan, masalan, men senga 160 mingdan beraman, misol uchun deylik-a. Endi e'tibor bering. Ertaga siz narxni oshirganingizda ham siz qancha berasiz unga? 160 ming o'zgarmaydi. 160 ming berasiz, bu yerda hech narsa o'zgarmaydi. Demak, sizning metodikangizda, sizning yo'lingiz bo'yicha uni oyligi oshish kerak. Aslida unaqa bo'lmaydi, chunki u hech narsa oylik oshmaydi, kipa xato qo'yilgan bo'ladi. Mana misol uchun bu siz hozir masalan sizning yo'lingiz deylik. Bu sizning yo'lingiz. Aslida esa effektiv deylik, samarali yo'l. Samarali degani o'zi to'g'ri yo'l. Hozir shu yo'l to'g'rimi yo'qmi? Hozir men aytayapman. To'g'ri. Kichkina haqini yemayapmizmi hozir? Yo'q. Kichkina haqini yemayapmiz. Hech kimni norozi qilmayapmiz. Bu yerda biz 100% to'g'ri, chunki biz o'quv markazi remontiga pul tikyapmiz. Shuning uchun kursi narxini oshiramiz. Nima uchun? Chunki unga qo'shimcha udovstvo bo'lsin, ishlashga anu bo'lsin. Endi o'qituvchilar sizga aytadi, "Xo'p" dedi, "Mani oyligim qachon oshadi?" dedi. Demak, bu yerda bizda KPI degan narsa bo'ladi. Qarang, KPI. KPI nimaga qarab bo'ladi? KPI natijaga, o'quvchi natijasi. O'quvchi natijasi, e'tibor bering. O'quvchi soni, masalan, aytaylik, endi bizani men o'zimiznikini aytaman sizga. O'zingiz yana qo'yib yuborasiz. Bu endi bizga qo'ygan KPI'lar. Voy. O'quvchi ushlab qolishiga qarab. Yoki yana bitta narsa qo'shsangiz bo'ladi. Ishlash muddati. Muddatiga qarab deyishingiz mumkin. Bu nima degani? Bu nima degani? E'tibor bering. Qarang. Ana misol uchun o'quvchining natijasi bor. Har oy imtihon olasizlarmi? O'shani 100 ballni olasiz. O'quvchi soni, misol bitta xonangizda 100 ta o'quvchi chiqadi. Masalan, u o'qituvchida 50 ta o'quvchi bor, to'g'rimi? 50% deb olasiz. Endi o'quvchini ushlab qolish. Misol uchun biz shunaqa hisoblaymiz, bizani sistemamiz shunaqa hisoblaydi. Biz misol uchun bitta o'qituvchiga 50 ta o'quvchi bersak bir oyda sistemamiz oyning oxirida chiqaradi. Misol uchun Azimjon degan o'qituvchiga sen 50 ta o'quvchi berding. 50 ta o'quvchidan u Azimjon 40 tasini ushlab qoldi. Ya'ni masalan 85%ini ushlab qoldi deydi. Bizani sistemamiz bo'yicha. Tushundingizmi? Endi hozir ishlash muddatini keyin hisoblaymiz. Demak, o'rtachasi, o'rtacha. O'rtacha deysiz-da? Endi qarang mana. O'rtachasi shuni uchchalasini qo'shib turib ovozni o'chirib qo'yinglar ovozni, iltimos. Shuni o'rtachasini 3 ga bo'lish kerak. 3 ga bo'lsak mana qarang, 78% chiqdi. Endi siz ularga aytasiz, ani qo'yasiz, kipaya qo'yasiz. Masalan, deysiz, "Sani o'rtachang 70%dan tushmasin" deysiz. Bu normal holat. O'rtacha holat, to'g'rimi? Agar shundan tushsa deysiz, masalan, qanaqadir jarima. Agar deysiz, 80 dan baland bo'lsa yoki 80 bo'lsa deysiz, senga oyligingga 500 ming qo'shib beraman deysiz. Tushundingizmi? Kimdir lekin mikrofonni yoqib qo'yibdi de. İltimos, o'chirib qo'yinglar mikrofonlaringizni. Qarang mana. Demak, deysiz 500 ming demak bonus, agar 80 plus bo'lsa, agar ko'rsatkichi. Endi deysiz 85 bo'lsa, misol uchun qancha deyish mumkin? 750 ming so'm. Masalan 90 bo'lsa agar 1 million so'm misol uchun. Demak, shuna qilib, demak biz nima qilamiz?
KPI'larimizni qo'yishimiz mumkin. E'tibor beringlar. Demak, agar deysiz 95% bo'lsa, masalan, juda ham qiyin 95% olish, bilasizlar. Masalan, 1.5 million deysiz mumkin. Tushunarli, demak, xuddi shunaqa bu, demak, o'sha bonus olish ko'rsatkichi misol uchun. Bonus olish ko'rsatkichi. Ko'ryapsizlar sizlarga. Mana xuddi mana shuna qilib, demak, sizlar KPI tizimlaringizni qo'yishlaringiz mumkin. Shunda endi qarang, sizlarga savol, o'qituvchi qaysida ko'proq harakat qiladi? Siz narxni oshirganingizda uni ham oyligi oshdi, ko'proq harakat qiladimi va shu narsa asosli bo'ladimi? Yoki bo'lmasa, mana bunaqa KPI tizimini va bonusni berish tizimini qo'yganingizda o'sha o'qituvchi ko'proq harakat qiladi. Qaysida ko'proq harakat qiladi? Ma'lumki, ana KPI'da Oxunjon gapiring. Birinchi tizimda faqat biz harakat qilamiz. Ularda o'sish bo'lmaydi, как будто biz kimida boqishimizga to'g'ri keladi. Shunaqa. Rizqi, menimcha, o'zimiz rizqimiz birovga bergan bo'lamiz birinchi holatda. Endi tushundim men. Shunaqa, shuning uchun men aytgan bo'lardimki, mana shunaqa mana KPI tizimi qilinglar o'zlaringizda. Shunda men o'ylaymanki, o'sish yaxshi bo'ladi. Hozir o'qituvchilaringizga mumkin bu narsa yo'q, nimaga bunaqa deb aytishi mumkin, lekin aslida mana bu KPI tizimi ular uchun ham yaxshi o'zi. Chunki ular harakat qiladi-da shu shunday narsaga cho'chmasa. Shuning uchun men oylik berish, mana maosh berish mana shu narsaga ahamiyat beringlar. Bu narsa 100% ishlaydi. Ko'pchilik mana siz qarang, siz 40% beryapsiz. 40% berish kerak emas bu yerda mana mana 30%mi? Mana shunaqa nifta ham ular ham kirib qoladi ba'zida. Xo'p, demak bu tushunarli bo'lgan bo'lsa, savollaringiz bo'lsa berishlaringiz mumkin. Aynan, o'quv markazi bo'yicha Zoom'da kirganlar, savol beringlar. Shahzod aka, assalomu alaykum. O'z tanishtiring, assalomu alaykum. Ismim Asadbek, o'tgan treningda da qatnashgandim, Qoraqalpog'istondan. Aytgandim o'shanda ham o'quv markazim bor deb. O'quv markazini o'tgan oyda ochgandimda ijtimoiy tarmoqlarda Telegramda reklama berdim va birdaniga o'sha 20 taga yaqin o'quvchi to'plandi-da menda. Keyin birdaniga to'xtab qoldi. Endi hozir yana shularni sonini ko'paytirmoqchiman. Nima qilay, yana qayta-qayta reklama beraveraymi yoki fokusimni shularga qarataymi, shularning natijasiga qarataymi? O'zing dars berasizmi yoki o'quv markazingiz bormi? O'zim darsim beraman. O'zim dars beraman. Yo, o'zingiz dars beradigan bo'lsangiz qarang, u yerda faktor mana men ko'rsatdim sizlarga. Mana bu narsani to'ldiring sizlar hozir. Sizning holatingiz juda ham mavhum deyman, mana uchun hozir. Masalan, o'quv markazingiz nomi nima, manzili, masalan, ba'zilariniki o'quv markazining manzili juda ham ichkarida bo'ladi yoki binoning qaysidir bir burchagida bo'ladi-da. Tabiiy odam bormaydi. Shuning uchun men bir narsa deya olmayman. Agar men yerda o'quv markazimni analiz qilish kerak desangiz, agar mashinani to'ldirishingiz kerak. O'zi mashinani to'ldirsangiz, o'z savol kelib chiqadi sizga. Mana marketing bo'yicha ana to'ldiring, mana o'zingizga, men birinchisini to'ldiring. Mashin ikki tani to'ldirsangiz, agar sizda 100% javob chiqadi. Qanaqa nima qatti nima qilishingiz kerak. Hozir men sizdan mana shu savollarni so'rab chiqib, 1.5 soat 40 minut siz bilan ishlashim kerak bo'ladi. Lekin endi o'zimning tajribamdan kelib chiqib aytaman. Hozirgi paytda ingliz tili o'quv markazlari juda ham ko'p. Siz ulardan farqingizni bildirishingiz kerak. Har kuni nechta odam so'rab keladi sizni? Yo'q, har kuni so'rab kelmaydi-da, haftada 1-2 ta. Sizda 100% muammo marketingda, ko'proq o'sha Telegram kanallari, Instagramingiz, mashinga ahamiyat bering. Agar odam so'rab kelmayotgan bo'lsa, demak marketingda ayb. Siz reklama beraverishingiz kerak. Reklama berishim kerak, ha? Ha, masalan bitta reklama bering, o'sha reklama orqali nechta odam to'pladingiz? Shu narsani biling. Men yana bitta mayli sizlarga instrument ko'rsataman. Hozir joyida savol berdingiz, menimcha bu narsa ko'pchilikka ham qiziq bo'ladi. Buni o'zi pulli treningda aytgandim. Mayli sizlarga ham bitta o'shani ochib ko'rsataman.
business training faylları. Demek aynen o şey marketingde bize de anıla bar o şey hesaplayıdığın her bitti reklamamızını kançeli efektif boğatkenini hesaplayıdığın bize hani cadvallarımız var. O şey cadvalla orkali demek hesaplaşıyız kere böyle de o zıbıttı. Yok yani. Ben de yine bir sual var idi. Toshkent'te hazır SMM yani social de reklam bergen köproq ta'sir ko'rsatadimi yoki sarafan marketing köproqmi? O'zi sarafan marketing, o'sha sarafan radio deydi, word of mouth, bir-biriga reklama berish eng kuchli marketing o'zi. U narsa hech qaysi to'g'ri, ani bunga amal qilmaydi-da, u eng topda turadi u narsa. U narsani qattiqroq o'sha urish kerak. U narsa juda ham muhim. Hozir bitta topolmadimmi? Mayli uni ham keyin ko'rsataman agar treningda qatnashsangiz. Aynan o'sha reklamani hisoblashdi. Misol uchun mana bitta reklamangizdan masalan bitta reklamani 1 millionga berdingiz. O'sha reklamadan misol uchun sizga 10 ta odam keldi. Ya'ni bu deganiki har bitta mijozni siz aytaylik siz 100 ming so'mdan sotib oldingiz. Mana aytaylik CPO deb aytiladi. CPO har bitta klientingiz qanchaga tushganligini sizga bildiradigan ko'rsatkich. Mana qarang. Masalan, siz reklama joyi deylik, qatta bir reklama berdingiz. Masalan, siz aytasiz, "Men aytaylik kunuzga berdim." Kunuz bizda hozir narxi juda ham kunuz demaylik. Shu Beruniy tumanining kanallari bor. Masalan, shu Beruniy yangiliklari degan kanalda berdim-da endi. Yangiliklari. Qanchaga berdingiz? 50 ming so'm. Shu. Bu bizlarda salgina arzonroq, unda oddiy kanal 4-5 ming obunachisi bor, shunaqa. Qani 50 mingga berdingiz. Nechta odam keldi? Undan 15 tacha odam keldi. Qolgan 5 tasi. To'g'rimi? O'qiyapti. Shu bir-biridan eshitib boshqa joylardan. Hozir o'qiyapti. Qarang, buni endi biz aytamizki, nechta o'quvchi sotib oldingiz shundan? Siz 15 ta dedingiz, to'g'rimi? Demak, har biri uchun qancha pul sarfladingiz? Har biri uchun qancha pul sarflagan bo'lasiz? Shunda men 50 mingni bo'laman 15 ga. Qarang, 15 ga bo'lsam siz har bittasi uchun 3000 so'm pul sarflagan bo'lasiz, ko'rdingizmi? Endi masalan siz aytaylik, endi mana men o'zimnikini aytaman. Masalan, Thompson School'da biz aytaylik qanaqadir blogerga berdik. Blogerga masalan 1 millionga reklama berdingiz. 1 millionga deylik. Hozir. 1 millionga berdingiz. Ahmet Bey, endi shundan siz 20 ta o'quvchi sotib oldingiz. Bu qancha keladi har biri sizga mana? Har birini men 50 mingni olgan bo'laman, ko'rdingizmi? Demak, bitta mijozimni sotib olish narxi CPO'si menda 50 ming so'm bo'ldi endi mana hozir. Siz shuni hisoblashingiz kerak. Masalan, ba'zida bo'lib qoladi, qanaqadir masalan, aktyorga berdingiz. Aktyorga berdingiz yoki qo'shiqchi deylik, singer. Singerga berdingiz, masalan, u aytdiki $300 bo'ladi, 3 millionga berdingiz siz. 3 million deylik. Undan sizga misol uchun 15 ta o'quvchi keldi. Endi shuni agar hisoblaydigan bo'lsangiz agar, demak, har bitta o'quvchingiz uchun 200 ming so'mdan pul sarfladingiz, ko'rdingizmi? Demak, bu pulni narxi sizga oshib ketaveradi. Endi siz mana qarang, umumiysini chiqaraman desangiz agar, umumiy qanusi, masalan bir oyda shuncha reklamaga pul ajratdingiz, umumiysini hisoblayman desangiz agar, endi qarang, umumiy reklamaga 4 million 50 ming so'm pul sarfladingiz, umumiy bir oyda 50 ta o'quvchiga ega bo'ldingiz va o'rtacha demak buni bo'lamiz 3 ga,
o'rtacha demak, uchga bo'lar ekan. Uchga demak har bitta o'quvchi uchun 84 mingdan pul sarfladingiz mana. Ko'rsa mana shu narsani bu chiqarib beradi. Agar siz har bitta qiladigan harakatingizni shunaqa demak, baholaydigan bo'lsangiz, o'lchaydigan bo'lsangiz, agar mana bunaqa CPO'sini mana har bitta CPO degani reklamaga ketkazgan demak xarajatning har bir sotib olgan mijozga ketgan pul. Bu tizimda hozir biroz xatolik yuz berdi-da. Mana bu yerda blogerga bergan soningiz 20 ta bo'lganligi uchun hozir o'rtacha puli 84 ming qoldi. Aslida umumiy puli umumiy o'quvchi soniga bo'lish kerak emasmi-da? Hozir 1 ming mana buni yozib oling. Har bir mijoz sotib olishga ketkazgan reklama xarajatingizni. Nima dedingiz boshqa deding? Bu yerda hozir hisobda o'rtacha bitta o'quvchi 84 ming 500 so'mga tushdi dedingiz, lekin bu 3300 keyin 50 ming 200 ming o'rta arifmetik emas, umumiy o'quvchi sonini umumiy pulga bo'linishi kerak emasmi aslida? Yoki shunaqa bo'lsa, nechiga bo'lishim kerak? Mana buni nechiga bo'ling? Buni hisoblaysiz, mana umumiydagi o'quvchi sonini 50 ga bo'lasiz. Umumiy pulni 50 ga bo'lsa kelib chiqadi 81 ming bo'ladi. Hozir bu yerda bitta xatolik bor. O'rtadagi blogerga berganingizda 20 ta o'quvchi, agar o'shanda ham 15 ta o'quvchi bo'lganda siz hisoblagan to'g'ri bo'lardi. Na, agar men bu son 15 bo'lgan edi, o'rta to'g'ri. To'g'ri, men buni bo'laman bunga ovoz, to'g'rimi? Shu jinda kelib chiqadi 81 ming. O'rtachasi to'g'ri chiqadi. Adashib ketdim o'zimga. To'g'ri, rahmat to'g'rilaganingiz uchun. Demak, mana 80 ming, qisqasi mana shu atrofda mana. Men prosta nima demoqchiman bu bilan? Siz bilishingiz kerak, misol uchun mana shu oy sizda 50 ta yangi o'quvchi keldi. Har biriga 81 ming so'mdan pul to'ladingiz. Endi buni bilganingizdan keyin siz nima qilishingiz mumkin bilasizmi? Buni bilganingizdan keyin sizda o'qiyotgan o'quvchini ketib qolmasligi uchun mana shu miqdorda siz ularga nima berishingiz mumkin? Skidka berishingiz mumkin. Shu miqdorda ularga kitob, sovg'alar berishingiz mumkin, ularni ushlab qolishga. Tushundingizmi? Chunki tushundim. Siz bilasiz, chunki o'sha o'quvchi agar sizdan ketib qolsa, agar siz yangisini sotib olish uchun baribir shunaqa xarajat qilasiz. Baribir shuni. Tushunarli bu narsa. Shuni tushundim. Demak, bu shunaqa ekan. Men savolingizga javob bera oldim. Rahmat. Yana qanaqa savollaringiz bor, bemalol berishlaringiz mumkin. YouTube'dan kuzatayotganlar, bizani Thompson chiziqcha English kanalimizga kirib, o'sha yerda men ssilkani tashlab qo'ydim. Zoomga ulanib bemalol savollaringizni berishlaringiz mumkin. Shaxsiyga savol bersam ma'lum? Bering. Qarang, hozir o'qituvchilarga oylik chiqarishni o'rgatdingiz, gapga zo'r. Endi qarang, misol reception adminlarga yoki o'sha marketing bo'limida ishlaydiganlarga qanaqa oylik bersak bo'ladi? Anonim etaman hozir. Demak, administratorlarga deylik. Administrativ staff. Deylik, ishchilarga salary deylik yoki salary for administrative staff deymiz. 30 ming vaqtimiz qoldi. Demak, soat 7 gacha mo'ljallaganmiz bugun. Qaranglar. Bu yerda administrativ anonda fixed bo'ladi i changeable. Flexible deymiz. Demak, fixed bilan flexible bo'ladi. Misol uchun, fixed rentni biz Thompson School'da qanaqa oylik beramiz? Biz aytamizki, mana deymiz, sizni oyligingiz deymiz 1.5 million. Bu sizni fixed rentingiz. Siz masalan ish bo'ladimi, ish bo'lmaydimi shuncha olasiz deymiz. Va deymiz, har bitta o'quvchidan 10 ming so'mdan olasiz deymiz. Misol uchun. Lekin misol uchun deb aytaman. Ya'ni, qarang, ya'ni endi umumiysini hisoblaylik. Endi aytaylik, o'sha administrator bir oyda sizga 40 ta o'quvchi
olib kirdi. 40 ta yangi o'quvchi deylik. 40 ta, demak, yangi o'quvchi. Demak, o'quvchiga o'quvchini to'lov qildirdi. To'lov qilgunigacha xizmat ko'rsatdi. Qildirdi, qarang. Endi buni oyligi chiqayotganda oylik maosh. Maosh chiqayotganda biz qanaqa hisoblaymiz, qarang. Men 1.5 millionga qo'shaman. 10 mingni ko'paytirilgani 40 ga. Tushunarli, shunda demak 1 million 900 ming so'm oylik oladi. Endi buni sizlar xohlagancha o'zlaringizga moslashtirishingiz mumkin. Masalan, kimdir aytishi mumkin, yo men viloyatdaman, men 1.5 million emas, menda fiksir endim 1 million, to'g'rimi? Ha, endi yo men har birta o'quvchimni mayli 10 ming emas, 15 ming beraman deydi mana. Tushunarli, demak sizlar mana shunday hisoblaysizlar mana. Shunda 1 million 600 ming so'm chiqadi. Endi misol uchun poytaxtda 1.5 millionga hozircha kim ishlamaydi? Men 2 million so'm beraman va har birta o'quvchidan masalan 20 mingdan beraman desizlar, mana bunaqa oylik chiqadi. Ko'rsa kalkulyatorda. Savollar bormi bu bo'yicha? Qanaqadir kimda taklif bo'lsa ham aytinglar, hozir bu yerda ko'pchilik o'quv markazi borlar yig'ilgan ekan. Biz aynan mana shu KPI'ga amal qilamiz. I biz har doim oylik maoshiga yana bitta narsani qo'shamiz. Men yaqinda ham sizlarga yozdim. Kim e'tibor bergan bo'lsa, bu yerda anunda anu sado patlilik muddati. Muddat deyman men bu narsani. Aytaman, misol uchun deyman 6 oy. 6 oy, 1 yil, masalan 12 oy deylik, 12 oy. Masalan 18 oy. Masalan shu bilan 24 oy. Masalan aytishingiz mumkin. Agar bizlar bilan 2 oy ishlasang, sani fiksir winning masalan 1 million, 2 million bo'ladi deylik. Demak, o'sha fiksir winning, ya'ni o'zgarmaydigan oyligi 2 million bo'ladi. Agar bizlar bilan 12 oy ishlasang, ya'ni 1 yil ishlasang, sanan oyligingni masalan 2.5 million so'm qilib beraman. Ya'ni uni o'zgarmaydigan oyligi oshib ketaveradi. Masalan 2 million 750. 18 oy ishlasa, masalan 2 yil ishlasa, demak, u biladiki, masalan 3 million 250 ming so'm. Tushunyapsizmi mana? O'sha 2 yilda, demak, mashaq qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana fixed revenue'ning oyligi bor edi uni. Fixed revenue'ning oyligini o'zini ham, demak, bitta joyda to'xtatib turish kerak emas. Uni aytish kerakki, men qancha ko'p ishlasam, demak, mana oyligim shuncha ko'payar ekan degan fikrda bo'lsa, men o'ylaymanki, mana bu ishchilaringizni almashish anusi ham kam bo'ladi, ehtimoli ham kam bo'ladi. Ijtimoiy tarmoqlar, masalan, Telegram, men kimdir, masalan, Qozog'iston kimdir yuritadi, to'g'rimi? Ya'ni bizda ham xuddi shunaqa kimdir yuritadi Telegram kanali, Instagram yana kimdir, YouTube yana kimdir. Mana shunaqa ularga oylik ajratish jarayonida nimalarga e'tibor berasiz yoki qancha atrofida masalan o'quv obunachilar soniga qarabmi yoki yoki boshqa faktorlar bormi sizda? U narsada bizi har xil amallarimiz bor. Birinchidan biza qarang, sizning obunachilaringiz soni ko'p bo'lsin. Lekin mana biza nimani hisoblaymiz? Biza nimaga qaraymiz, qarang. Mana bu narsaga biz e'tibor beramiz. Biza bosh deb aytdim-ku, qadira degan joyni ko'rdingizmi? Boshdan kuzatyapsizmi? Ha, boshdan kuzatyapman. Qarang, hisobotlar. Hisobotlarimizda bizani anandarimiz bor, qarang. Kunlik hisobotimiz bor, oylik hisobotimiz bor va oylik. Endi qarang. Hisobotlarda bu yerda bizani, demak, ajdaymiz deydi, mana bu qilayotgan. Demak, rejamiz deylik. Rejamiz. Men aytamanki, marketing adirga aytamanki, bolalar deyman, qaranglar deyman. Voy. Qaranglar deyman. Masalan, rejamiz bo'yicha deyman. Kunlik bizada, masalan, bitta filialimizda aytaylik, kunlik deyman keladigan o'quvchilar soni 20 tadan tushmasin deyman. 20 tadan. Haftalik bu narsa 120 bo'ldimi? Oylik bo'lgandan keyin 480. Demak, bular hozir mana bu yozib o'tganlarim, bular
o'quvchilarning kelish soni. Mijoz kelish soni deylik. Mijoz kelish soni. Endi qarang mana. Mana shu reja qildik i bor bu hisobot mana. Masalan, kunlik agar mana shu planni bajarsa, xuddi mana shu planni bajarsa zo'r. O'zini oyligini oladi. Tushundingizmi? Mana shu planni bajarsa zo'r. Bunda bu o'rtacha o'zini oyligini oldi. Endi masalan kunlik 30 ta kelsin. Bu degani demak 30 ni ko'paytiramiz 6 ga. Bu bizaga haftalikni beradi. Endi mana buni ko'paytiraman 4 ga. Bu bizaga dinamini beradi. Endi agar mana bunaqa keladigan bo'lsa, men aytaman, oylaringizga deyman, komanda bo'lib ishlasa 500 mingdan qo'shiladi, misol uchun. Tushundingizmi? Demak, bu mana mana shunaqa mana qo'shiladi. Endi xuddi shu narsa, misol uchun mana xuddi shu narsa. Endi bizda 31 ta emas-da, masalan, agar 35 dan kelib turib, mana bunaqa sifra bo'ladigan bo'lsa, mana bunaqa raqam bo'ladigan bo'lsa, men aytaman, misol uchun deyman, 750 ming so'm bo'ladi deyman. Bonuslaringizdan. Demak, bu ham xuddi shunaqa bonus, demak, xuddi shunaqa shaklda bu ham oshib boraveradi. Xuddi shunaqa, demak, sizga KPI, demak, o'sha kalkulyator sistemalaringiz bo'lishi kerak. Endi sizlar aytasizki, yo'q, men obunachilar soniga bog'layman desangiz, mana misol uchun aytaylik, sizda Telegram. O'z tushunarli bo'ldimi, eshitayotganlar? YouTube'da ham 40 ta odam bizani ko'ryapti, tushunarli bo'ldimi? Hadi Telegram, Instagram, misol uchun aytaylik, sizda Telegram, Instagram, TikTok profiliz bor. Masalan, TikTokingizda, masalan, Telegramingizda 5000 ta edi. 5k deylik. Instagramingizda 11 ming odam edi. Masalan, TikTokingizda 40 ming odam edi sizda. Aytaylik. Siz aytdingizki, Telegramimni agar dedingiz, 6000 ta qilsang, men senga 500 ming qo'shib beraman dedingiz. Instagramni ham dedingiz, 12 ming ta qilsang, 1000 ta oshirsang, TikTokga 50 ming ta dedingiz. Osonroq dedingiz, mana shu oshirsang, men senga dedingiz 500 ming so'm ano beraman. Bonus beraman dedingiz, misol uchun. Endi savol qarang. Siz podpischiklaringiz soni oshdi, lekin kunlik keladigan mijozlar soni oshmasa, nimaga pul to'lashingiz kerak ularga? Tushunarli bo'ldi? Marketingni aniq yozib olinglar. Marketingni vazifasi nima desa, mijozlar oqimini oshirish. Marketingni eng asosiy vazifasi mijozlar oqimini oshirish. Shunchaki podpischikni oshirish orqali pul beradigan bo'lsangiz, siz xato qilasiz. Ularni mijozlarni oqimini oshirishiga qarab pul to'lash kerak. Shunda sxema ishlaydi, ular harakat qiladi. Demak, men ko'proq odam olib kelay. Sotuv bo'limi harakat qiladi, men ko'proq odam sotay. O'qituvchi harakat qiladi, men ko'proq o'quvchini ushlab qolay. Finans harakat qiladi, demak, mana shu narsani men hisob kitobini to'g'ri qilay. Shunda, demak, mana shu to'rtta mexanizm sizlarda ishlaydi. Ya'ni birinchisi bu marketingdan boshlandi, marketing management. Keyingisi operations management, bu ya'ni bu administratsiya. Keyingisi demak HR management, bu kadrlaringiz, finance management. Mana shu to'rtta narsa demak bir-biriga bog'liq bo'lgan ravishda ishlashni boshlaydi. Shunaqa. Menda bir savol bor edi. Bering, bering. Oldingi seminarda qatnashgandik, shaxmat klub Navoiydan. Esladim. Shu akademik o'shanda akademik supporter bir yangi taklif aytgandingiz, o'shani o'zimiz shaxmat klubga ham qo'llamoqchi edik. Aha. Shuni ham shu oyliklar haqida biroz bir ma'lumot berib ketsangiz, iltimos. Men ularniki, qarang, assistent o'qituvchilar, akademik support deymiz-a, misol uchun mana akademik support deb aytdik. Bular kim bo'ladi? Bular yordamchi o'qituvchi. O'qituvchi bo'ladi. Bular yordamchi o'qituvchi. Siz bitta narsani bilishingiz kerak. Voy.
Bular uzoq siz bilan qola olmaydi. Bular agar sen yordamchi o'qituvchi bo'lib qolib ketasan desangiz agar, bular sizda ishlamaydi-da. Bular assistent, yordamchi o'qituvchi uchun bular 4 oy 5 oy ishlaydi-da. Bular keyinchalik o'qituvchi bo'ladi. Shuning uchun bularda misol uchun fiks bo'ladi. Fiks oylik misol 1 million deyim bo'ladi. Chunki bular hali o'rganyapti sizdan. Fikserini bo'lsa, masalan, bonus deyishingiz mumkin bo'ladi. Bonus. Bonus. Bonusni nimaga qarab berasiz? Bonusni masalan, birinchi qarab berishingiz mumkin. Masalan, tartib intizom masalan. Vaqtida keldimi? Ikkinchi masalan qarab berishingiz mumkin, boshqalarning feedbacki. Feedback masalan, boshqalar qanaqa bunga feedback berdi? Uchinchisi biz nimaga qarab beramiz? Masalan, ba'zida bo'ladi overtime deymiz. Overtime bular masalan tadbirlarda qatnashdi yoki masalan nimalargadir yordam berdi, shu ishidan bo'sh vaqtida sizga qarashdi. Shuning uchun demak bularga biz bonus qilib berishimiz mumkin. Bonusli sistema qilib berishimiz mumkin bularga. Lekin qanaqadir nimagadir bog'lab qo'yish endi sizlarning o'zlaringizga bog'liq, men prosta o'zimizda bor narsani aytamiz. Masalan, mana 300 ming bonus deyishdi. Shunaqa. Biz ham bunday qildik mana shu o'zim o'ylagandim. Hozir klubimizda 4 ta o'qituvchida o'sha 4-tinchisiga o'sha akademik supporter qildim. U kishida hali o'quvchilar soni kamroq. 15 ta o'quvchilar soni bor. U kishining vaqti bemalol. Akademik support dars bermaydi-da, akademik support yordam beradi. Bu shu yordamchi o'qituvchi bo'l. Agar dars berayotgan bo'lsa, u o'qituvchi-da o'zi. O'qituvchi ham, lekin u kishining oyligi kamroq bo'lgani uchun, o'quvchilar soni kamroq bo'lgani uchun bu kishi kerak bu yana shu bizga lavozim deb kiritdik-da, o'sha lavozimni olsalar, yana qo'shimcha oyliklariga bir nadbovka bo'ladi. Ha, endi masalan, demak, ham o'qituvchi sifatida ishlaydi, ham misol uchun boshqa o'quvchisi ko'p bo'lgan o'qituvchilarga qarashadi misol uchun. U boshqa narsa. Lekin siz akademik akademik support olsangiz agar bu o'qituvchiga yordamchi anoda bu o'qituvchi, ya'ni tajribasini orttirib, keyinchalik bu o'qituvchi bo'lsa bo'ladi degan. Lekin siz hozir o'qituvchingizga yana dopolnительный misol boshqalarni ham orqada qolayotgan o'quvchilar bilan shug'ullanib turib, unga qo'shimcha vazifa yukladingiz. Uni yordamchi o'qituvchi qilmadingiz, u boshqa narsa. Ya'ni bonus, ya'ni aytasiz, masalan, o'sha vaqtida kelishingga qarayman, boshqalardan olayotgan o'sha feedback, ya'ni fikriga qarayman, fikri. Boshqalar fikriga qarayman. Keyin o'sha dopolnительный qancha ishlading, misol uchun o'zingning ishing bo'lmagan, masalan, tadbirda qatnashdingmi, nimada qatnashding, shunga misol 100 ming, 100 ming bo'lsa, shunda masalan qo'shtirib 300 ming qilib beraman yoki 500 ming. Bu o'zingizga bog'liq. Biz shunaqa beramiz, chunki akademik supportlar ko'p akademik supportni qilmaydi ular. To'g'ri ish o'rganguligicha ishlaydi. Ish o'rgangandan keyin uje sekin o'qituvchilikka o'tadi. Biza o'shanday mana mazasi bo'lmay qolgan o'quvchilarimiz bo'lyap, kanikulga chiqib ketganlar yo attestatlar bular, o'shalarni guruhdan saralab olib, bu kishiga attestatlarni beramiz, bu kishini o'rgatib, o'sha o'zini guruhpasiga yetib olishgacha olib chiqadi, yana o'sha guruhpaga kirgizib yuboradilar. Keyin yana mana yangi o'quvchilar keladi, o'z guruhga oldinlab ketgan yangi o'quvchi guruhga mos emas. U kishi o'sha yangi o'quvchilarni ham o'rgatib, yana o'sha oldinlab ketgan guruhlarga darajasiga mosda beradi. Shunaqa endi qo'shimcha vazifa yuklagansiz, buni anglashim. Qanaqa savollar bor? Keyin o'sha yerda savolim bordi, yana bir o'sha o'qituvchilarni audit qilish bo'yicha shu 100 ball shkalada savollar to'plami bormi sizda? Qanaqa o'qituvchilarni audit qilish to'g'risida 100 ball shkaladagi. Yo, mana bordi-ku mana narsa. Savollar emas, amda bordi-ku mana. O'quvchining natijasi, o'quvchi soni, o'quvchini ushlab qolishi mana. Mana shu protsent, mana protsentni 3 ta narsa bo'lsa, agar o'quvchilarning natijasi past bo'lsa, buni yaxshi dars bermayapti. O'quvchi soni kam bo'lsa, demak, o'quvchilarni ushlab qola olmayapti. Masalan, unga yangi o'quvchilar berilyapti, lekin u
10'tadan 5 tasi ushlab qoldi. Bu pastga tushib ketdi. Mana shu narsa mana audit degani mana KPI ko'rsatkichlar, demak ko'rsatkichi bo'lsa, siz uni bemalol masalan tekshirasiz. Mana shu KPI orqali tekshiriladi o'qituvchilar. Yana qanaqa savollar bor? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shahzod aka, assalomu alaykum. O'quv markaz sohasida 7 oydan beri o'quv markazimiz bor. Hozir yurg'izib kelamiz. O'quvchilar soni 200 dan oshgan. Aniq hisoblasa 220. Hop, mening savolim shunaqaki, o'quv markazidagi oylik o'quvchilardagi to'lov yig'ilish masalasi bo'yicha juda ko'p muammoga uchraymiz. Bir xil o'quv markazlari bor. Misol, yangi kelgan o'quvchidan oylik to'lov olish uchun kelgan oyda nechta, misol deylik 16-chi sanasida kelsa, oyda oxirigacha nechta dars bo'lsa, ya'ni qo'shiladigan guruhda nechta dars bo'lsa, o'sha sanagacha bo'lgan to'lovni hisoblab berishadi, keyin oyda boshiga to'lov qilishni aytishadi. Oldindan olib. Bir xil o'quv markazlari bor, misol uchun uni bruli oylik summasi deylik 300 ming bo'lsa, 16-chi sanada 300 ming qiladi, keyingi oyda 16-sida 100 ming yana to'lov keladi. Shunda qaysi bir yo'l idealni bo'ladi? Eng ko'p bo'ladigan muammo doimo kechiktirish to'lovi. Bu O'zbekiston sharoitida yoki bu tabiiy holatmi yoki qanaqa qaraysiz? Siz o'zingiz qanaqa qilasiz? Men o'zim hozircha o'sha 16-chi sanada kelsa, o'sha bitta dars, probniy dars bepul deyman, o'sha probniy darsdan keyingi darsdan Excelga kiritiladi, darsga kiritiladi, o'sha sanaga to'lov aytishdi, so'rayman. Lekin ko'p holatlarda olib kelmaydi. Keyingi safar, undan keyin bo'lib 3-4 ta dars. Kursingiz qancha sizda kurs? Narxingiz qancha? 250 ming so'm. Qani 250. Qaysi viloyatdasiz? Qo'qon, Farg'ona. Qani sizda 250 ming so'm, yaxshi. Demak, siz masalan 15-inchida to'lasa, 15-inchidan 15-inchigacha 250 ming so'm olasiz, to'g'rimi? Aha. Bu degani taxminan 13 ta darsga degani. 14, ba'zida 13, ba'zida 14 ta bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Nechta o'quvchingiz bor? 220 ta. Qani? Hozir men sizga bitta narsa hisobla beraman. Bu narsani ko'p narsalarni o'z bizi bir kunlik treningimizda qilgandik, mayli sizlarga deb aytib beraman. Savollar qiziq bo'lganing, qarang. Endi siz bitta darsingiz shunda qanchaga tushadi bu qani? Bir oylik bu 13 ta darsga bo'lsa, bitta darsga qancha bo'ladi bitta darsga? Hech hisoblaganmi shuni? Yo, administratorlar biladi lekin. Qani, administratorlaringiz bu narsani bilmaydi. Bu narsani siz bilishingiz kerak. Biznes egasisizmi? Aha, men. Qarang, mana bitta siz mashindan ham katta xatoingiz deysiz, mashinani hisoblamagansiz. Qarang, mana bitta darsingiz 19250 so'm, to'g'rimi? To'g'ri. Shuni 620 ming olishadi, adashmasam. Qarang, nechta o'quvchingiz bor? 220 ta. 220 ta. Yani 220 ta o'quvchi bor. Hozir voy deb qo'yasiz. Endi qarang. Endi mana siz so'rayman, qarang. Odatda mana normal holat bir oyga mana normal holat bo'yicha ko'p o'quv markazi bormi sizlarda ham 12 ta darsga pul oladiganlar? Ha, bor. Qarang, 12 ta darsni, eshiting, darsni bir oylik deb hisoblash normal holat, to'g'rimi? To'g'ri. Masalan, hozir masalan 12 ta darsimga 250 ming so'm bo'ldi desangiz, bolalaringiz ketib qolmaydimi? Yo'q, ketmaydi. Qarang. Shunaqa qilaman. Hozir ana endi qarang. Siz yo'qotayotgan pulni hisoblayveramiz. Siz yo'qotayotgan pul. E'tibor bering. Siz hozir sistemangiz yo'qligi uchun, tizim yo'qligi uchun qarang. Har oy sizda 200 ta o'quvchingiz bo'lsa, 220 ta to'lov bo'lishi kerakmi har oy? Aha. Qarang, 220 ta to'lov bo'lishi kerak. Siz 220 ta boladan
13'te dersiye 250 min so'm olasiz. Doğru. Endi siz bugün mana bugün bolalaringizga aytsangiz, bolalar endi 16'dan 16'ga geçemezdi. 12'de dersi 220 bin tolisiyle deseyiz eğer maşı aynı özüden 4 milyon 230 milyon fayda kılız. Doğru. Çün dize ben de anlamadı yanım mı? Çündüm. Ben az maşı bitti maşını kısayız eğer siz 4 milyon 230 milyon fayda kılız. Her ay. Bunu ben az bir yılı köpeytirem. Bir yıllık yok ortayken bulingiz. Baytrama. Mana 50 milyon yılıge 50 milyon siz pul yo'qotasiz. Nima uchun yo'qotayotganingizni bilasizmi? Shu hisoblamaganim orqasidan. Asadulloh, hisoblamaganingiz orqasidan emas, o'zingizni ustingizda ishlamayotganingizdan. Biznesingizni demak rivojlantirish uchun treninglarga, kurslarga qatnashmayotganligingizdan mana bir yilda men hozir bitta xatoingizni aytdim sizga. Bu bitta xatoingiz. Oylik hisoblashdi, boshqa narsalarda oho hali qancha xatoingiz bor. Endi qarang, agar siz yil davomida mashiningiz mana hozir tasavvur qiling, sizni o'quvchingiz 220 ta emasdi, 400 ta bo'ldi, qarang. 400 ta bo'lsa siz oyiga 7 million yo'qotasiz, 7 million 600. Yiliga 92 million pul yo'qotayotgan bo'ldi. Bir yilga bitta Cobalt pulini yo'qotasiz hozir. To'g'ri. Chunki bitta, mana shu bitta mana shu tizimni qo'ymaganligingiz uchun. Endi sizga savol beraman men, sizga savol. Hozir misol uchun mana qarang, yiliga 92 million yo'qotayotgan ekansiz-da. Men sizga hozir aytsam, Asadulloh, men 20 million pul sarflab biznesingizni avtomatlashtirgan bo'larmidi desam, hozir nima deysiz? Endi mana shu gaplardan keyin ha degan bo'laman. Ha, ko'rdingizmi? Mana shu uchun ham ani bekordan bekor yetmaydi-da, tadbirkor har doim harakat qilishi kerak, o'zini usti ishlashiga, tadbirkor harakat qilishi kerak har doim, demak, biznesini rivojlantirishiga. Hozir mana shu narsani bildingiz misol uchun? Shu qo'rqmasdan siz biznesingizni avtomatlashtirishingiz kerak. Mana hozir misol uchun 220 ta bo'lsa, 200 hozirgi holatingizda siz yiliga 50 million so'm pul yo'qotasiz. Buni o'zingiz og'zingiz bilan aytdingiz. Hozir mana bizani boshqa o'quv markazi egalari ham ko'rib turibdi, ularning ham menimcha ko'zi katta-katta ochildi hozir. Katta-katta ochildi. Bunaqa texnikalar juda ko'p va ko'p narsada biz mana shunaqa pul yo'qotamiz. O'zimiz bilmaymiz. Ana kun menga mana shu savolni kimdir berdi, men hisoblab berganimda aytayotdilar-da, hozir men deyotdilar, agar 15-chi sanadan 15-chi sanagacha demasam, 12 talik men mana bunaqa dars desam agar ota-onalar chalkashib ketyapti dedilar-da. Endi qarang. Mana shu chalkashlikni yechish orqali siz yiliga qancha pul ishlaysiz? Qo'shimcha 50 million pulni o'zingizga olib qolayotgan bo'lasiz. Demak, shunaqa, bu bitta texnikasi. Bunaqa texnikalar juda ko'p. Oylik berishda ko'p xato qilinadi. Yoki o'sha hisob-kitoblarda ko'p xato qilinadi. Soliq to'lanayotganda juda ko'p pul yo'qotasizlar yillik, misol uchun. Bu narsalar juda ko'p. Umuman o'zi hech narsa qilmasdan shu holatingizda mana shunaqa bitta ikkita ko'rsatkichlarni shunday o'zgartirish orqali juda katta pul anaqib sarflashingizdan o'zingizni ushlab qolsangiz bo'ladi. 19231 ming so'm bu siz o'quvchingiz uchun hech narsa emas. Masalan, uchunchakda yuradigan pulda, lekin 220 ta bolaniki siz uchun bir yilda 50 million pul bo'ldi mana. To'g'ri. Rahmat, savolimga o'zim javob oldim. Katta rahmat. Alloh razı olsun. Assalomu alaykum. Shahzodaga men ham savol bersam maylimi? Bering. Xo'p, bizning o'quv markazimiz yangi ochilganiga 3 oy bo'lyapti. Xudo xolasa, inshaalloh hozir 50 tadan ortiq o'quvchimiz bor. Lekin men o'qituvchilarga oylik berish bo'yicha ozroq qiyinchilik bo'lyapti-da. Hozirgi kunda matematika hamda rus tili darslari olib boriladi-da. Xo'p. Ikkalasini ham oyligi 200 mingdan.
Endi yangi bo'lgani uchun shunaqa qilganman. Bitta o'quvchi ikkita fanga qatnasa, 180 mingdan qilib beraman deganman-da. Masalan, bitta o'quvchi ham rus tiliga ham matematikaga kelsa. Oyz mut bo'lib qoldi boshqa yerdan ayting. Boshqa ta savolingizni ayta oling. Kim savol berayotgandi? Kim savol berayotgandi? Va boshqa savol bera olinglar. Kim savol bersa, men chanoq qursin. Ha, hozir uzr uzilib qoldi. Bering ustam ya. O'qituvchining oyligini to'lashda ozgincha muammo bo'lyapti. 60-40 ishlaymiz-da biz. Kim olmuş? Ular o'qituvchiga 60, menga 40 qoladi. Chunki hali markazimiz yangi bo'lganligi sababli o'qituvchini ushlab turish maqsadida shunaqa boshda shunaqa qildik. Keyin darsimiz 200 mingdan. Darsimiz 200 mingdan, lekin shunaqa qo'yganmiz. Agar bitta o'quvchi ikkita fanga qatnasa, 180 mingdan qilib beramiz-da. Ikkita fanga qatnasa 180 mingdan qilib beriladi. Shu sababli ozgincha bo'lish kelishmovchilik orada bo'lyapti. Shunga ozgincha maslahat berasiz deb. Hozir qo'shildingizmi? Ha, men tepada yo'q edim, endi bilib qoldim. Ko'rpaga endi kirdim. Hozir asrga o'qib kelgandan qarasam, uni qo'yapti ekan. Xabarim yo'q edi, oldin yuqorida. Buni men aytdim, qarang mana. Ha, yuqorida aytildimi? Mana men aytdim, qarang mana. Aytishdiki, mana kursim narxi 400 ming deb aytdilar. Men 40 foizini beraman dedilar-da. Siz bitta narsani o'zi mana shu videoni boshidan ko'ring. Mana mana Chingizxon strategiyasi deb aytdim. Mayli, boshqatdan takrorlayman. Mana beradigan maoshingiz, beradigan Chingizxon nima qilgan? Bosib olgan 10 ming vaqtimiz qoldi. Bosib olgan o'sha o'ljalarini 30%ini askarlarga bergan ekan. 30%ini lashkar boshiga bergan ekan. 30%ini o'ziga olgan ekan, 10%ini zaxirada saqlagan ekan. Endi Solijon sizni arendangiz, fiksering rasxodlaringizdan kelgan, misol uchun 100 million so'm foydangiz bilan maosh agar ichida bo'lsa, shunda qarang, 30 million, ya'ni 30%dan oshmasligi kerak maosh. Agar siz topotgan pulingizni 30%dan ko'pisini oyliga berayotgan bo'lsangiz agar, demak, sizning biznesingizda xatolik bor. Hozir aytdimmi mana, bitta anoni raqamni o'zgartirish orqali juda ham ko'p pul tejab qolish mumkin. Buni ham o'zining yo'li bor. Sizning kursingiz 200 ming so'm bo'ladimi? Sizning kursingiz 120 ming so'm bo'ladi. Buni farqi yo'q. Beradigan oyligingiz 30%dan ko'p bo'lsa, demak siz o'sha biznesingizda strategiyangizda nimadir xato bor. 30%ni qayta sarmoya qilishingiz mumkin. Siz aytishingiz mumkinki, yo'q, men o'sha topgan pulimni yaxshi kadrlarni olishga sarmoya qilaman desangiz ham, u sizning o'z ishingiz, lekin shuni bilishingiz kerak. Va qolgan 30%ini demak, shaxsiy ehtiyojlaringizga ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni sizni qanaqadir ehtiyojingiz bo'lsa, uy olasizmi, telefon olasizmi, mashina olasizmi, demak 30%dan ko'p pul ishlatmang va har doim bilingki, 10%ini zaxiraga olib qoling. Nimaga? Chunki ertaga nima bo'lishini bilmaysiz. Mana karantin buni ko'rsatib qo'ydi. Nechta o'quv markaz yopilib ketdi, puli bo'lmaganligi uchun. U 10%i 300 ming bo'ladimi, 3 million bo'ladimi, masalan 500 dollar bo'ladi, farqi yo'q. Chekkaga olib qo'yaverish kerak. Bilingki, bir kun u pul sizga kerak bo'ladi. Chunki baribir biznesda qanaqadir qiyinchilik paydo keladi. Endi siz bildingiz, oylik beradigan protsentingiz 30%dan ko'p bo'lishi kerak emas ekan. Endi qarang. Oylik berayotganda hech qachon protsentga bog'lamang. Nimaga? Qarang. Siz hozir masalan, siz hozir aytdingizki, men 60% oyligim anoni beraman, kurslarni beraman dedingiz. Hozir siz yangisiz, sekin-sekin bo'ladiki, sizni partalaringiz eskiradi, xonangizni remonti ketib qoladi, yoki siz aytasizki, men o'quv markazimga bir yangi mebel olmoqchiman, xonalarimni proyektor qo'ymoqchiman, monitor qo'ymoqchiman deysizda, o'quv markazingizga 50 million, 100 million rasxat qildingiz, to'g'rimi? Aha. Endi qarang, rasxat qildingizda kursingiz qancha edi sizni? 400 ming edi misol uchun. Kursingizni 500 ming qildingiz. Qarang. O'qituvchingiz oldin 40% 160 ming olardi. Endi 200 ming olyapti. Endi savol. Savol sizga. O'qituvchini oyligi nimaga oshdi? Qarang, siz qo'shimcha qulaylik qilaman deb remont qildingiz.
remontni chiqarish uchun kursingizning narxini oshirdingiz. Endi avtomatikki o'qituvchining oyligi ham oshyapti. Savol: o'qituvchi nima qo'shimcha narsa qildiki uni oyligi oshdi? Endi to'g'ri yo'l qanaqa bo'lgan bo'lardi? To'g'ri yo'l qanaqa bo'lgan bo'lardi desa, endi sizlar aytasizlar, mana shu kelib chiqayotgan narsa to'g'rimi yoki xatomi? Qarang. Sizning narxingiz 400 ming edi, lekin siz fixed, masalan, har bitta boladan dedingizki, oylik narx belgiladingiz. Tushundingizmi? Fixed revenue dedingiz. O'sha qat'iy, aniq o'zgarmaydigan narxda dedingiz, men senga 160 ming beraman har bittasidan dedingiz, misol uchun. Endi siz remont qildingiz, remont pulini chiqarish uchun kurs narxini oshirdingiz. Kurs narxi oshganda buni oyligi oshmaydi endi, nimaga? Chunki siz aytdingizki, har bitta o'quvchidan 160 ming beraman senga dedingiz. Tushundingizmi? Ha, tushunarli, tushunarli. Endi sizga o'qituvchi aytadi, xo'p deydi, kurs narxi oshganda mening oyligim oshmasa, mening oyligim qachon oshadi deydi, to'g'rimi? Aha. O'shanaqa deganda aytasizki, mana deysiz, KPI degani bu uni ishlash ko'rsatkichi. Siz aytasiz, sani oyliging qachon yaxshi ishlasang oshadi dedingiz. Masalan, o'quvchining natijasini olasiz, har oyi masalan natija imtihon topshirgandan keyin o'shani 100 ballik sistemada 100 ball deb olasiz. Shundan misol uchun uni natijalari 90 ball bo'ladi, umumiy ball. O'quvchi soni, masalan, bitta xonangizda 100 ta o'quvchi chiqardi, uni 50 ta o'quvchisi bor. Ya'ni u xonani 50% ga ishlatyapti. 50%. Masalan, o'quvchini ushlab qolish koeffitsienti. Masalan, ushlab qolish protsenti. Masalan, unga siz 10 ta o'quvchi berdingiz, u 10 tadan masalan 8 tasi ushlab qoldi. Ya'ni 80%. Hisoblaganingiz mana 73% bo'ldi. Endi siz aytasiz, bonus olish ko'rsatkichi. Agar sani o'rtacha KPI-ing, o'rtacha KPI deylik, o'rtacha KPI. O'rtacha KPI-ing 70% bo'lsa, bu normal holat. Sen oyliging oshmaydi, chunki tak-tak saniga 70% bo'lishi kerak. Shuning uchun oylik olasan deysiz. Endi deysiz, agar saniga 80% bo'lsa, senga 500 ming so'm oylik bonus beraman deysiz. 85% bo'lsa 750 ming beraman. 90% bo'lsa 1 million beraman. 95% bo'lsa 1.5 million beraman deysiz. Shunda endi bunda endi haqqoniy bo'ladi. U yaxshi ishlasa yaxshi oylik oladi. Yomon ishlasa, demak, bonus olmaydi, ishdan ketishi mumkin. Demak, shunaqa kipa qilish orqali siz o'qituvchingizni yaxshiroq ishlashga undashingiz mumkin. Mana bunaqa protsent ulash sizni progress qilishdan ushlab qoladi. Siz ertaga masalan 20-30 million tikib filialimni remont qilaman, kursi narxini ko'taraman desangizga qo'rqib turasiz. Ani o'qituvchilarimni ham oyligini oshirishim kerak degan sizda narsa bo'lib turadi. Faktiki ularni oyligi yaxshi ishlayotganligi uchun oshishi kerak. Ha, oyligi oshganligi emas. Ha, siz remont ketgan, siz remontga pul tiksangiz, ularni oyligi oshishi kerak emas-da? Siz xarajat. Ha, qarang, hozir biz 200 mingni misol ularga qancha ajratsam bo'ladi bo'lmasa? 200 ming oylikdan 30%dan ko'p bo'lishi kerak emas. 30%dan ko'p bo'lmasligi kerak. O'ylab ko'ring holatingizni. Mumkin hozir siz 200 ming qildingiz. Mumkin hozir agar 30% desangiz agar 30%ingiz 60 ming bo'ladi deysiz. Ha, shunday. 60 ming bo'ladi. Endi siz aytishingiz mumkinki, masalan, bu juda ham kamku deysiz. Mumkin demak, siz kursingizning narxini oshirishingiz kerak. Chunki agar 30%dan ko'p beriladigan bo'lsa, u sizdan nano bo'lib qoladi. Unaqa biznes modeli zo'r yurmaydi-da, chunki 200 mingni ichida arenda pulingiz bor, topga to'laysiz, internetga to'laysiz, qog'ozga to'laysiz, administratorga to'laysiz. Shunaqa. Tushunarli. Demak, 30% oshmasligi kerak oyliga. Ha, demak kursingiz narxi arzon. Demak, o'sha kursingizning narxini oshirmaguningizcha mumkin ularga 100,120 berib turasiz. No, bilishingiz kerak, shuto baribir kursingiz narxini oshirishingiz kerak. Agar oshirmaydigan bo'lsangiz agar siz rivojlana olmaysiz. Ano, masalan, nimadir rivojlantiraman, nimadir qo'shimcha bir narsa qilaman desiz, ular hammasi qo'shimcha pul turadi. Shunday hozir, chunki ochganimiz 3 oy bo'ladigan bo'lsa, hali deyarli daromadga olib kira olmadik-da. Hatto topgan pulimiz kelyapti. O'qituvchi oyligi bilan bu yoqqa chiqimlar bilan ketib qoladi. Daromad kirib bo'lmayapti-da hali beri. Shunaqa. O'sha tushunarli. Tizim ustida ishlash kerak. Birinchi standartlashtirish kerak sizga, keyin tizimlashtirasiz, keyin avtomatlashtirasiz.
shunaqa etaplarni bosib o'tishingiz kerak. Ha, shunaqa. Rahmat katta. Javob beramiz. Soat 7 bo'ldi. 7 da tugatishimiz kerak. Oxirgi savolni bersalaringiz, xudo xolis shu bilan yakunlasangiz. Menimcha, savollar yo'q. Shunday. Shahzodaka, buni videosi saqlanib bo'lib qoldimi? Shuni so'ramoqchiman. YouTube'danmi yoki boshqa joydami? Xudo xolis YouTube'da saqlanib bo'lib qolishi kerak, lekin men boshida ozgincha men bu mikrofonni yo'q qorishdi, keyin ozgincha texnik nosozliklar bo'ldi, ko'ramiz. Agar YouTube'ni o'zida edit qilib bo'lsa, qanaqadir o'zgartirish kiritib bo'lsa, o'zgartirish kiritib YouTube o'zida qo'yamiz. Agar o'zgartirish kiritib bo'lmasa, menimcha udal qilishimizga to'g'ri keladi degan. Sog'ing assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oxirgi savolni bering. Oxirgi. Haligi pulli treningdan videosini qanday olsak bo'ladi? Shunda iloji bormi-da? Bo'lib o'tgan trening bor. Hozir mana men sizlarga ko'rsataman. Birinchi treningda nimalar o'tdik biz o'zi, shuni sizlarga ozgincha aniq bo'lsin. Mana treningimizda har bir bo'lim rivojlantirish uchun kerakli instrumentlarni ko'rib chiqdik. Mana misol uchun mijoz LTV'sini hisoblash, o'tgan safar qatnashganlar biladi. Har bitta mijoz sizga umri davomida qancha pul olib keladi. Mana misol uchun kursingiz narxi 600 ming bo'lsa, o'sha mijoz umri davomida masalan sizga 4.5 million pul olib kelar ekan. Shu narsalarni o'tdik. Qo'ng'iroqlar bilan ishlash ro'yxatlari va agar 3 tadan ko'p o'quvchi bo'ladigan bo'lsa, CRM, ERP tizim, hozir mana savol berdingizlar. CRM nima, ERP nima deb berdingizlar. Bu narsalarni ko'rdik. Marketing, ya'ni brand book nima? Brand bookda nima qilish kerak o'zi? Brand bookga foydasi nima? Prodajingizni oshirishda bu sizga qanaqa yordam beradi? Bu narsalarni ko'rib chiqdik. Va mana shu brand booklarni bizani marketingimizni qilib beradigan agentstva bor, logistik xizmatlari. Misol uchun mana daftar, bloknot, o'sha narsani bir did bilan qilib beradigan kompaniya bor, Phoenix Media degan, telefon qilinglar. Agar kimga kerak bo'lsa, bu haqida ozgincha gaplashdik. Mana interior dizayn, bu bizani kids filialimiz. Interior dizaynni nima qilish kerak? Interior dizayn nimalarga e'tibor berish kerak? O'zi nimaga bu aktual mavzuga aylandi bugungi kunda? Bu narsalarni ko'rib chiqdik. Sotuv varonkalarini ko'rdik. Demak, o'sha kadrlar olish va boshqa narsalarni hali endi ko'ramiz. Xudo xolisa, demak, kimga qiziq bo'lsa, demak, mana nomerimiz bor, 71li 7078. Menejerimiz javob beradilar. Bemalol ro'yxatdan o'tmoqchi bo'lganlar, ikkinchi treningimizning ikkinchi qismiga yozilishlaringiz mumkin. Agar birinchi qismini videosini qayerdan olaman desangizlar, agar yaqinda uni videosini montaj qilamiz hozir, platformaga joylanadi. Demak, o'sha videosini o'zini ham sotib olishlaringiz mumkin. Ya'ni o'sha platformamizga kirib bemalol videosini tomosha qilishlaringiz ham mumkin. Lekin hozir birinchi tayyor bo'lguncha bemalol ikkinchisida qatnashsalaringiz, demak, maqsadga muvofiq bo'ladi, chunki hozir ikkinchisini ham o'tkazib yuborishlaringiz mumkin. Hozir mana sizlar bilan tadbirimiz 2 soat bo'ldi, 5 da boshladik, mana 7 da tugayapti. Lekin treningimizda 5 soat 6 soat davom etadi. O'tgan safar biz 4 soat 5 soat deb mo'ljallagandik, lekin 6 soat davom etdi. Menimcha ikkinchi qismi ham taxminan mana shu 5 soat plus minus bilan davom etsa kerak. Ro'yxatda o'tmoqchi bo'lganlar, demak, mana telefon nomeriga telefon qilishlaringiz mumkin. Xo'p. Rahmat kattakon. Demak, qatnashganlarga kattakon rahmat. Demak, maza qildim men ham. Savolni oxirida juda ham zo'r bo'ldi. Xudo xolisa, bir kunlik treningimizning ikkinchi qismida hammalaringiz bilan ko'rishib qolguncha salomat bo'linglar. Rahmat kattakon, charchamaysiz. Salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Ha? Nega?